Ko'tarildi yuqoriga. Qara, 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 Muhammad ukamiz akamizning bo'ri nomlari bilan keldi. Amriddin polvon bo'lsin. Muhammad Rizomiz akamizning bo'ri nomlari bilan Amriddin polvon omon bo'lsin. Amriddin polvon omon bo'lsin. Muhammad Rizomiz akamizning bo'ri nomlari bilan Amriddin polvon omon bo'lsin. Bir to'qqizlik solimga bugungi to'yimiz. Marra solimlar, do'stlar, mikrofonga olib kelaverasiz. Navoiy marra solimlari 200 ming so'm solim olasiz. Har ko'rpa 200 ming so'mga ko'rimizdan Navoiy marra solimlar, do'stlar. Har ko'rpa 200 ming so'mga ko'rimizdan Navoiy marra solimlar, qani. Samonga idang polvon ko'pkarimizdan Navoiy marra solimlar, mikrofonga olib kelaverasiz. Ilon polvon, olib kelavering mikrofonga. Furqat polvon, mahkam bo'ling. Qani, tashlang shu yerga. Qani. Furqat polvon. Qani, uzib tashlang. Halol. Tegmang, yigitlar. Barcha polvon 100% mikrofonga yaqin kelamiz, do'stlar. Pastdagi polvonlar 100% yaqin kelamiz. Navoiy marra so'rimlariga Furqat polvon bir par ko'rpa 200 ming so'm to'lib berasizlar. Xayrullo fermerning akula motori bilan to'shadi. Beshkapa Xayrullo aka fermerning akula motori bilan Furqat polvon omadim bersin, Navoiy marra so'rimlariga bir par ko'rpa 200 ming so'mga to'shadi, do'stlar. Ishdan chiqolmayapman dedilar, aytib qo'y dedilar. Bosdan borib kelaman. Qara, pastdagi polvonlar 100% mikrofonga yaqin kelishlarini iltimos qilamiz sizlardan. Furqat polvon omading bersin, Navoiy marra solimlariga tashadi. Qara, pastdagi polvonlar, abbozlar 100% mikrofonga kelishlarini iltimos qilamiz barchalaringizni. Yaqinroq kelamiz, do'stlar. Boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli polvonlar, hurmatli otbozlar, ko'karina shodlik jonkuyar muxlislari. Mana sizlar bilan biz Allohning yana bir munavvar kunida mana shu ajoyib maydonda diydor ko'rishtiribmiz, azizlar. Mana shu ajoyib maydonda diydor ko'rishimizdan sabab maqsad yer yuzining sayqali bo'lmish, yurtimizning yurak tomiridan joy olgan viloyatlardan biri Samarqand viloyatining Urgut tumanida Oybo'ta mahalla fuqarolar yig'inida o'ngan o'sgan bebadolat oila sohiblaridan, o'z mehnatlarini orqasidan obro' topgan oila sohiblaridan Qurbonovlarning quvonchli kuni. Qolaversa, Fayzulla hojibomizning farzandi Ilhom domlamiz, hammalaringiz yaxshi taniysizlar. Ilhom domlamizning farzandlari Jamshidjon hamda Xolmirza akalarimizdir. Xolmirza akamizning nikoh to'ylari, Xolmirza akamizga chinakam baxt, Xudo xohlasa kelajakda jajjidan jajji, shirindan shirin farzandlarni otasi bo'lib yurishini yaratgan egamdan so'raymiz. Jamshid akamizni jajjidan jajji, shirindan shirin farzandi musulmon olamiga qadam qo'yayotgan jajji ukajonimiz Islombekning xatmi sunnat ko'pkari to'ylari munosabati bilan siz aziz mehmonlarni, polvon abbozlarni mana shu ajoyib maydonga bir kunlik uloq ko'pkari berish maqsadida chaqirdi va albatta jamil jamaydi. Shunday ekan, polvon abbozlar, bugun barchalaringizga omadlar yor bo'lsin, pirlar madadkor bo'lsin. Xudo xohlasa yaxshi-yaxshi yutuqlar bilan, yaxshi-yaxshi solimlar bilan oilalaringizni bag'riga borishlaringizga tilakdoshmiz. Allohga behisob shukrlar bo'lsinki, har kunimiz to'y, har kunimiz bayram. Bu ham bejiz emas albatta yurtimizni tinchligi. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin, yurtimizda yaxshi kunlar, to'ylar bardavom bo'lsin. Ana endi polvon abbozlar, Sizlardan qat'iy talab ham iltimos, bir-biringizga qamchi ko'tarmaysiz, hurmat izzatni yo'qotmagan holda ajoyib bir o'yin ko'rsatib berasizlar. Otbozlar, shu bugungi kunda eng dolzarb bir muammolardan biri har to'yda takrorlaymiz polvonlar. Eshitamiz polvonlar. Ot aylantirish masalasi. Iltimos qilamiz sizlardan polvonlar. Haloli pok chopishlaringizni iltimos qilamiz. To'ydorlarning gapi, iltimos qilyapmiz sizlardan bugun ajoyib bir uloq ko'rsatsin deb. Har kuni Telegramga yoziladi ijtimoiy tarmoqlar orqali. Urgut elini, Urgut xalqini gapini yetkazyapman sizlarga. Palonlar aylantirmangizlar, iltimos qilib aytyapmiz. Hammalaringizni hurmatlaringizni joyiga qo'yib iltimos qilib biz mehmonmiz. Shuning uchun polvon otbozlar, bir inson bir necha yillardan beri yig'inadi. O'zlaringiz ham to'y qilib ko'rgansizlar polvonlar. Mana shu inson necha yillardan beri yig'ilib, orzu qilib bugun Alloh taolo yaratgan ekan orzu umidlarini ro'yobga oshirib turgan kun do'stlar. Shuning uchun polvon otbozlar, birovni xonadoniga keldikmi, mana shu aziz mehmon bo'lib ketaylik polvonlar. Duo so'rab ketaylik. To'ydorni talabi bitta to'y qilishdan, eldan duo olish. Eldan duo olishni niyat qilib sizni bizni mana shu ajoyib maydonga chaqirdi. Jamil jam aylab turibdi polvon otbozlar. Polvon otbozlar, o'ylamang bitta narsa. Kim aylantirishni boshlasa hamma gunohi o'shani bo'yniga. O'shani hech qachon eslaringizdan chiqarmangizlar. Alloh ko'rib turibdi tepada. Barcha gunoh o'shani bo'yniga. Shuning uchun birovni to'yini buzib ortiqcha gap so'zga, e'tirozga o'rin qoldirmaysizlar. Iltimos sizlardan akalar. Chiroyli chopingizlar bugun bir ajoyib bir barchasiga, o'g'il bolachasiga o'zbek o'g'loni bir kuchini ko'rsatib, mard o'yin ko'rsatib beringiz iltimos. Mana to'y egalari aytyapti, xohlagancha taka tashlab beraman deyapti. Xohlagancha solim bor. Sizlar o'ylagandan ham yuqori darajada solim bor. Kelishdikmi Polvonot bozor? Polvonot bozor, Xudo xohlasa barchalaringizga omadlar yor bo'lsin, pirlar madadkor bo'lsin. Mana hozir to'y egasi, to'y sohibi Ilhom domlamizni ikki og'iz sizlarga yaxshi tabriklari, ikki og'iz gaplari bor ekan. To'y sohibini ham ozroq gaplarini eshitamiz. Undan keyin esa mana qishloq oqsoqollari, mulla bolamizdan ajoyib bir duoni olamizda, Xudo xohlasa ajoyib to'yimizni bugun ko'pkarimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, qishloqdoshlar. Sizlardan bitta iltimos. Og'aylar, sog'im ko'p. Aylantirmangiz. Agar bittalaringiz aylantirsalaringiz, cho'p turish to'xtatib beradigan joyga, hamma joyga tarqataveramiz. Niyat qilamiz. Iltimos lekin og'aylar, hammalaringizga. Iltimos lekin aylantirmangizlar. Bir marta aylantirib kelsangiz ham yoqdan ko'tarib olib berganni ko'rsak aylanib. Ko'pkarni shunda to'xtatib boshqa joyga solimlar tarqataveramiz. Sizlardan iltimosim shu. Ildirishlar yo'q. Bir marta ham ildirilmaydi. O'zimda otimni ham ildirmaydi. Ukam minib kelsa ham ildirmaydi. Hech kimdan men muttaham emasman. Rahmat og'aylar. Eshitdingizlar do'stlar. Bugun to'yda aylantirishib bir insonni misqollab yiqqan to'yini tugatib boshqa joylarga tarqatib ketirishga sababchi bo'lib qolmang. Iltimos sizlardan akalar. Hammamiz insonmiz, ongimiz bor. Ongimizga mahkam muhrlab qo'yinglar shu narsani. Palonlar. Xudo xohlasa oldinda to'ylarimiz ko'p, to'ylarimiz bor, davom. Xudo xohlasa ajoyib chempionat to'ylar kutyapsizlar. Ertadan keyin O'shan polvonni quvonchi kuni, 14-kuni Shohruxboy Amerikaning quvonchi kuni, 15-kuni Sherali aka G'ayimovning quvonchi kunlari, barchasi bir-biridan zo'r to'ylar. Shuning uchun aka-uka bo'lib, do'st bo'lib o'ynab kulib chopishlaringni yaratgan egamdan so'rayman. Kelishdikmi polvon bozor? Qishloq oqsoqollaridan, majmuamlarimizdan, eshonbo'larimizdan bir ajoyib bir duolarni olamizda bugungi ajoyib to'yimizni boshlaymiz do'stlar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يتكلمون إلا من أذن الله الرحمن وقال صواب ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ilohi amin. Mana shu bugungi o'yinlarimiz sog' salomat, sichqon bunni qoramas, hamma uyiga borsin, yaxshi polvonlarni ham, otlarni ham omadini bersin. Hammalaringizga katta rahmat, omad tilayman. Allohu akbar. Kelishdiga bir otbozlar. Barchalaringga omadlar yor bo'lsin, boraverasizlar pastga. Traktor haydaymiz yonimizga. Traktor haydaysiz bizni yonimizga. Barchalaringga omadlar yor bo'lsin, pirlar madadkor bo'lsin, yiqilmay, surinmay, o'ynab kelib chopishlarni yaratgan egamdan so'raymiz do'stlar. Bo'ldi, to'xtang. Ortinglardan keladi do'stlar. Traktor to'xtab turing. Takalarni barchasini olib bering. Shuning uchun mana to'y sohiblari kelishib, Ilhom domlamiz, Jamshidjon akalarimiz kelishib, Raso Hasanjonni qo'ydi. Deganday qo'ydi do'stlar. Ortinglarda kelardi. Chalib ishlatmanglar yigitlar lekin. Bittadagi birinchi marra solimlari Fayzullo Hoji bobom nomidan avtomobil. Birinchi marra solimlari do'stlar. Birinchi marra solimlari do'stlar, birinchi marra solimlari. Oldi o'tingizlar aka. O'tingizlar. Chekkaga. Endi ot qo'ydi bajardi. Mana qani do'stlar, ko'rgarimizda birinchi marra solimlari Samarqand viloyati Urgut tumani G'oyibota Qurbonovlarning to'ylarining birinchi marra solimlari Fayzullo Hoji bobom nomidan avtomobil bilan boshlandi do'stlar. 5000 rubl usti, Rossiya valyutasida 5000 rubl. Birinchi marra solimlari Islombekjonning to'ylari do'stlar. Chopinglar do'stlar. Rejida yigitlar bu tarafga, o'ng qanotga ikkitadaga tashlanglar, 1 kilo 200 ming so'm, 300 ming so'mdan. O'ng qanotga ikkitadaga 1 kilo 300 ming so'mdan do'stlar. Hafta Ilhom domlamizda farzandlari nabirasining to'ylarining birinchi marra solimlari katta bobosi Fayzullo Hoji bobom nomidan avtomobil 5000 rubl. Ikkitadaga tashlaysizlar, ikkalasi ham tashlanglar yana. Tashlanglar yana bitta. 1 kilo 300 ming so'mdan do'stlar ko'tarildi keldi avtomobil Shohrux Mahkamboy keldi yuqoriga. Shohrux polvon omadini bersin, Farhod polvon o'g'li. Avtomobil 5000 rublga Shohrux polvon. Farhod polvon o'g'li omadini bersin, Ispanza. Katta tadbirkor Otboz Ibrohim Hoji bobomizning biroz yetmonli bilan. Katta tadbirkor Otboz Ibrohim Hoji bobomizning mashhur braslet nomli qo'ri bilan, Tavroni sherigi bilan Shohrux polvon birinchi marra solimlariga avtomobil 5000 rublga omadini bersin. Farhod polvon o'g'li Shohrux polvon avtomobil 5000 rublga katta tadbirkor Otboz Ibrohim Hoji bobomizning braslet nomli qo'ri bilan tashladi do'stlar. Har ikkitadagi ikkalasi ham 1 kilo 300 ming so'mdan chopilyapti do'stlar. Ikkitadagi ikkalasi ham 1 kilo 300 ming so'mdan birinchi marra solimlariga avtomobil. Fayzulla Hojibonov solmariga avtomobil 5000 rublga. Islanza Ibrohim Hojibonimizda Tavroni sherigi. Rassiyet mo'mmoqlari bilan tashladi do'stlar. Rassiyet mo'mmoqlari bilan qani choplyapti do'stlar. 2-3 marra solimlari ikkitadagi ikkalasi ham bir gilam 300 ming so'mdan choplyapti do'stlar. Qani chopamiz do'stlar. Chopamiz polvonlar ko'tarildi yuqoriga. Qani Yormamat maydon egalaridan mashhur polvonimiz keldi yuqoriga. Halol Yormamat. Halol. Yormamat polvon omadlaring bersin, mashhur polvonimiz maydon egalaridan G'oyibodor polvoni. Yormamat polvon O'z Namoz Hojibomizning mashhur lochin nomlari bilan Oppoz. Namoz Hojibobomizning lochin nomlari bilan Yormamat polvon omading bersin, maydon egalaridan mashhur polvonimiz. Mashhur ot bilan, lochin bilan omadini bersin. Bir gilam 300 ming so'mga qani kelyapti yuqoriga. Bag'rullo polvon mahkam bo'ling, keldi yuqoriga. Halol. Bag'rullo polvon omadini bersin, Bag'rullo polvon. Bir gilam 300. Ana haydayvering, 3tadagi tashlaysizlar yigitlar. 3tadagi elektr pech 300 ming so'mdan Bag'rullo polvon omading bersin, Beshkapani polvoni Bag'rullo polvon. Urgut katta tadbirkor Oppoz, mashhur Oppoz. Mehroj Sport Hojibomizdi, Muhriddin akamizni dadalari Mehroj Sport Hojibomizdi shukronasi bilan Sabriddinjonni shu eshikni yopib qo'yinglar deydi yigitlar. Yop. Ovozni oldin olyapti. Yopinglar ana shuni. Yop. Bo'lmasa to'g'ri qilib qo'yinglar. Ochma, ochma. Qaytaryapti ovozni. U balandda. Qarankani ovozini yopyapti do'stlar. 3tadagi uchalasiga elektr pech 300 ming so'mdan chopilyapti do'stlar. Ana shunday bittasini yopib qo'yinglar bo'ladi ekan. Birinchi marra so'mlarga Oppoz Ibrohim Hojibomizning braslet nomlari Shohruh polvon avtomobil 5000 rublga ikkinchi marra so'mlariga maydon egalaridan Yormamat polvon omadini bersin, Yormamat polvon G'o'z Namoz Hojibomizning lochin nomlari bilan bir gilam 300 ming so'mga. O'zgardik do'stlar, uchtasini ham qani kelyapti yuqoriga qarab keldi Gaspinida 300. Ana mahkam bo'ling. Shohimardon polvon. Omadini bersin Shohimardon polvon. Gaspinida 300 ming so'm solim berasizlar. Qani ikkinchisi ham ko'tarildi. Komil Islomimizni Oqyol nomlari bilan kelyapti yuqoriga Xurram polvon, Beshkapani polvoni. Mashhur polvonimiz Xurram polvon mahkam bo'ling, keldi yuqoriga. Tolib Amerikaning bulut nomlari bilan Shohimardon polvon Gaspinida 300 ming so'mga. Tolib Amerika bulut nomlari bilan tashladi. Tolib Amerikaning bulut nomlari bilan omadini bersin Shohimardon polvon. Bir Gaspinida 300 ming so'mga. Xurram polvon omadini bersin. Komil Raisbomizni Oqyol nomlari bilan Gaspinida 300 ming so'mga. Qani uchinchisi ham chopilyapti do'stlar. Uchinchisi ham chopilyapti do'stlar. Qani harakatinglar polvonlar, harakatinglar do'stlar. Traktor haydamay turing. Traktor haydamay turing. Qani Gaspinida 300. Tolib Amerikan otlari bilan Shohimardon polvon omadini bersin. Komil Raisbomizni otlari bilan Xurram polvon, Beshkapani polvoni, mashhur polvonimiz. Harakat qilinglar do'stlar. Yormamat polvon omadini bersin, mashhur polvonimiz mashhur lochin bilan bir gilam 300 ming so'mga tashladi do'stlar. Faxrullo polvon Samarqand Urgut katta tadbirkor. Muhriddin akamizni dadalari Mehroj Sport Hojibomizda Shukrona nomlari bilan mashhur Shukrona bilan Faxrullo polvon bir gilam 300 ming so'mga tashladi do'stlar. Ana chopilyapti polvonlar navbatdagi marra solimlari. Bir Gaspinida 300. Gaz Frida 300 chopiryapti do'stlar. Qara, katta tadbirkor Abbos Behroz Sport Hojibonimizdan 200 ming so'm so'rab keldi do'stlar. Qani kelyapti yuqoriga qarab keldi uchinchisi ham Gaz Frida 300. Kelyapti yuqoriga Sardor Mahkam bu adashma marradan o'tib ketma orqaga. Savlat aka Qurbonov nomidan 200 ming so'm so'rab keldi do'stlar. Savlat aka Qurbonovdan 200 ming so'm so'rab keldi qani Mahkam. Halol. Ortingda yigitlar. Ha, o'zi ikkinchi kelgan Duxovka, Odil Duxovka 200 ming so'mdan usti 3 tadaga. Birinchi kelgan kir mashinani o'zi, ikkinchi, uchinchi kelgan Odil Duxovka 200 ming so'mdan usti. Yigitlar yaqin-yaqinga 3 tadaga tashlab ketaveringlar. Ivat Hojibonimizni Burgut nomlari bilan Sardor polvon bir kasbiyda 300 ming so'mga Ivat Hojibonimizni Burgut nomlari bilan tashladi. Sardor polvon Ivat Hojibobomizning Burgut nomlari bilan omadini bersin. Ana harakat qilinglar do'stlar. Birinchi kelgan bir kir yuvish mashinasi, ikkinchi, uchinchi kelgan bir Odil Duxovga usti 200 ming so'mdan 3 tadaga tashlanglar do'stlar. Ana chopinglar do'stlar, 3 tadaga chopilyapti polvonlar, 3 tadaga. Shohruh Amerikani otim chaqiryapti yoniga. Azzambom so'rayapti, Azzambom. Sardor polvon bir kasbiyda 300 ming so'mga. Beshkapa Ayot Hojibonimiz do'stlari bilan Burgut, ha? Burgut nomlari bilan tashladi. Sardor polvon, Xurram polvon ukalari, Samadulla katta qo'shini farzand omadini bersin. Sardor polvon Ayot Hojibonimizni Burgut nomlari bilan bir kasbiyda 300 ming so'mga tashladi do'stlar. Qani ko'tarildi yuqoriga. Birinchi kelgan kir mashina. Qani kelyapti yuqoriga qarab Bahrom polvon halollang. Birinchi kelgan kir mashina Bahrom polvon mahkam bo'lang. Halol. Qani ikkinchisi Nuriddin mahkam bo'l. Halol. Bahrom polvon Beshkapani polvoni. Bahrom polvon omadini bersin. Bahrom polvon bir kir yuvish mashinasi solib berasizlar. Ikkalasi ham otinglar do'stlar. Kir yuvish mashinasiga Bahrom polvon. Rustam Namoz Hojibobamizni yangi Sashka nomlari bilan tashladi. G'o'z Namoz Hojibobamizni yangi Sashka nomlari bilan qani mahkam musulmon. Halol. Otinglar yigitlar. Nuriddin polvon Ipaklini polvoni bir Duxovga 200 ming so'm solib berasizlar. Oybota Toyir Amerikaning to'pponcha nomlari bilan tashladi. Toyir Amerikaning to'pponcha nomlari bilan omadini bersin. Nuriddin polvon uchinchisiga bir Odil Duxovga 200 ming so'mga. Etak Beshkapaning mashhur polvoni musulmon polvon Soyg'o'z Alisherboy akamizni Qora Marvarid nomlari bilan. Alisherboy akamizni Qora Marvarid nomlari bilan. Ana 5 ta degan ham tashlanglar, elektrik pech 200 ming so'mdan usti. 5 ta degan ana polvon sizlarga imkoniyat. Polvonlar faqat insofni o'zlaringga bersin polvon. Aylantirmay urgutchasiga chop endi mana. To'ydor senga shuncha imkoniyat qilib beryapti lekin. To'ydag'an otini olib kelayotgan yoniga do'stlar. So'rayapti. Surmon polvon, mashhur polvonimiz Musulmon polvon Etak Beshkapa. Soyg'o'z Alisherboy akamizni Qora Marvarid nomlari bilan Odil Duxovga 200 ming so'mga tashladi. 5 tadaga tashlanglar do'stlar, beshalasi ham elektr pech 200 ming so'mdan cho'qilyapti do'stlar. Ana to'y sizlarga. Faqat shukr qilaylik, har kunimiz to'y, har kunimiz bayram. G'oyibota Toyir Hojibamiz nomidan 300 ming so'm solim keldi do'stlar. G'oyibazadan Toyir Hojibamiz nomidan 300 ming so'm solim keldi. Nuriddin polvon G'oyibazadan Toyir Hojibamiz zotlari bilan to'pponcha nomatlar bilan qani keldi yuqoriga. Hoji Akbar polvon, Isomiddin bankir o'g'illar omadlar bersin. Hoji Akbar polvon qoch turingizda otgina. Quyuqishloqdan Mahmudboy akamizni dron nomlari bilan tashladi Quyuqishloq. Mahmudboy akamizning dron nomlari bilan Hoji Akbar polvon bir elektripech 200 ming so'mga omadini bersin. Mahmudboy akamizning dron nomlari bilan Hoji Akbar polvon elektripech 200 ming so'mga. Qani yana to'rttadagi qani lochin mahkam bu. Lochin bilan kelyapti yuqoriga qarab Yormamat halol. Halol. Yormamat polvon reklama qilishadi, omadlarini bersin. G'oyibodani polvoni. Mashhur polvon Urgutni barcha maydonlarida. G'oyibodani jonini himoya qilgan polvonimiz omadini bersin. Yormamat polvon bir elektripech 200 ming so'mga. Aytdimku, hozir aytaman. Bo'ston Namaz hojibamizni lochin nomlari bilan tashladi. Qani kelyapti, uchinchisi ham kelyapti. Keldi uchinchisi, qani mahkam, to'rtinchisi ham keldi. Yormamat polvon omadini bersin. G'oyibodani sha'nini Urgutni barcha maydonlarda himoya qilib kelayotgan mashhur polvonimiz Yormamat polvon bir elektripech 200 ming so'mga. O'z Namaz hojibamizning lochin nomlari bilan polvonlar faqat bitta amak. Olib turing, iltimos. Haqnazar polvon omadini bersin. Haqnazar polvon bir elektripech 200 ming so'mga. Beshkapa arz akamizni Qoraqush 2 nomlari bilan, Beshkapa arz akamizni Qoraqush 2 nomlari bilan Haqnazar polvon elektripech 200 ming so'mga tashladi. Beshkapaning polvoni Bobosher polvon omadini bersin. Bobosher polvon elektripech 200 ming so'mga. Beshkapadan Mavlon aka Po'latni 5 yulduz nomlari bilan tashladi. Yana Yormamat mahkam bu. Beshkapa Mavlon aka Po'latning 5 yulduz nomlari bilan omadini bersin. Ana Yormamat polvon yana maydonga mashhur polvonimiz Yormamat polvon mashhur ot bilan Bo'ston Namaz hojibamizni otboz. Namaz hojibamizni mashhur lochin nomlari bilan ketma-ket omadini bersin. Yormamat polvon bir elektripech 200 ming so'mga tashladi do'stlar. Ana yigitlar 3 tadaga tashlaysa 1 gram 300 ming so'mdan o'chirasiz ham. Uch tadagi uchirasi ham 1 gram 300 ming so'mdan yigitlar. Tirishkadagi yigitlar, taka tashlaydigan yigitlar. Tez-tez tashlangizlarda hamma birday yetsin takaga. 200 ming so'm zolim keldi Shohruxboy Amerikadan, omadini bersin. Xudo xolasa ertaga barchalaringni Urgut Sariqtepaga Ravshan polvonni quvonchi kuniga qo'noqqa ertaga 12-kuni chempionat to'yiga barchalaringni taklif qilamiz. Ravshan polvonni quvonchi kuniga 15-kuni Shiralaga Qayyimni quvonchi kuniga bir kunlik to'y. 15 yanvar kuniga barchalaringni taklif qilamiz do'stlar. Azzam bobo nomidan 23 kuni mehmon oladi, 24 kuni chopiladi. Azzam bobomiz nomidan Oltinsoy, ha, u ham. Oltinsoyda 200 ming so'm solim keldi. Sog' bo'lsin. Qani yaxshi niyatlar avval turgan barcha polvon otbozlarimiz omadlarini bersin bog'im. Qani 3 tadaga 1 gram 300 ming so'mdan chopilyapti do'stlar. Endi bog'ni o'zingiz beringda tanishlaringizga biz. Ana 3 tadaga do'stlar, uchalasi ham 1 gram 300 ming so'mdan chopilyapti do'stlar, chopamiz polvonlar. Yormamat polvon ikki marta ketma-ket omadini bersin. Namoz hojibamizni loshin nomlari bilan maydon egalaridan Yormamat polvon. Qani chopilyapti do'stlar. To'y davom etyapti do'stlar. Usmonbekjonni to'ylari. Fayzulla hojibamizni farzandi Ilhom domlamizni farzand nabirasining to'ylari qani keldi yuqoriga. Hojimurod polvon. Yurtimizni Hojimurod polvon omad bersin, 1 gram 300 ming so'm solib berasizlar. Quyuqishloqda Ravshan aka Bo'danovozni qirol nomlari bilan tashladi Quyuqishloq. Ravshan aka Bo'danovozni qirol nomlari bilan Hojimurod polvon 1 gram 300 ming so'm solib berasizlar. Ravshan aka bedana ovozda qirolni motori bilan tashladi do'stlar. Ana Kabina do'stlar ikkitadagi egasi ham 1 kilo 300 ming so'mdan Jamshidjon akamizni farzandi Islombekjonni to'ylari. Navbatdagi marosimlari do'stlar. Kabina polvonlar. Qani ko'tarildi yuqoriga, ko'tarildi ikkinchisi, ko'tarildi yuqoriga. Sherzod Mahkambov Samarqand Urgut Og'ochda Abdurahmon boy akamizni 808 bilan keldi yuqoriga. Qarol. Sherzod polvon, mashhur polvonimiz ovozni bersa, Sherzod polvon. Sherlarni ichida quyon yurmag'ay. Yursa ham hech qachon sher bo'la olmag'ay deydi, ovozni bersa Sherzod polvon. Samarqand Urgut Og'ochda Abdurahmon boy akamizni mashhur 808 motori bilan Samarqand Urgut Og'ochda Abdurahmon boy akamizni 808 bilan Sherzod polvon 1 kilo 300 ming so'mga tashladi do'stlar. Kabila do'stlar uchinchisi ham gapiryapti. 1 kilo 300 ming so'm. Kabila do'stlar. Qodir polvon harakatni jo'sanmi endi? Ana Kabila do'stlar ikkitadagi unisi ko'tarilgandan keyin uchinchisini tashlaysiz deydilar. Ikkitadagi qizil tugiga 2000 rubl bilan to'yimizni navbatdagi marafonlar do'stlar. To'yimizni navbatdagi marafonlar chopamiz polvonlar. Chopamiz do'stlar. Armonda xoma qani ko'tarildi yuqoriga. Traktordan yig'ib tashlayman unisini ham. Qani kelyapti yuqoriga qarab. 1 kilo 300 keldi yuqoriga. Qani halollab mahkam bu. Halol. Begala Shohruh uzr. Shohruh polvon omadini bersin. Shohruh polvon 1 kilo 300. Beshkapa Ismat Amerikaning Delfin nomlari bilan tashladi. Beshkapadan Ismat Amerikaning Delfin nomlari bilan Shohruh polvon. Beshkapa Ismat Amerikaning Delfin nomlari bilan 1 kilo 300 ming so'mga tashladi do'stlar. Shohruh polvon Ismat Amerikaning Delfin nomlari bilan tashladi do'stlar. Qani 3 tanaga javob uchalasi ham Qizil tuya 2000 rubldan usti. Qizil tuya 2000 rubldan usti choplyapti yigitlar. Chopamiz do'stlar. 3 tanaga. Ko'tar polvon. Qani ko'tarildi yuqoriga Furqat polvon. Shamshod akamizni Shamol nomlari bilan kelyapti yuqoriga qarab. Furqat polvon mahkam bo'ling. Shamshod akamizning Shamol nomlari bilan keldi yuqoriga. Qizil tuya 2000 rubl. Halol. Furqat polvon omadini bersin. Shamshod boy akamizni, Shamshod akamizni mashhur Shamol nomlari bilan tashladi do'stlar. Shamol nomlari bilan Qizil tuya 2000 rublga. Furqat polvon Beshkapani polvon omadini bersin. Shamshod akamizning Shamol nomlari bilan Qizil tuya 2000 rublga omadini bersin. Mashhur polvon. Har ikkitadagi javob do'stlar, ikkalasi ham Qizil tuya 2000 rubldan chopamiz. Fayzulla Hojibondan bir avtomobil solib kelgan. G'afur Hojibaqov Amerikadan 600 dollar solib kelgan. Abdulla akasidan 100 dollar solib kelgan. Anvar aka Xudoyorovdan 100 dollar solib kelgan. Zoir aka qo'shnilardan 500 ming so'm solib kelgan. Qani kelyapti yuqoriga qarab. Keldi Xurram polvon mahkam bo'l. Halol Xurram polvon mahkam bo'l. Halol. Xurram polvon Urgut. Komil Raisovimizni Oqyon nomlari bilan bir qizil tuya 2000 rubl solib berasizlar. Otinglar do'stlar. Xurram polvon. Qarang, traktor shofer aka. Chap tomonga qarab haydaysiz, yigitlar, akalar. Bittadaga tashlaysizlar chapga. Bittadaga tashlaysizlar, o'ngga qarab o'tib turasizlar, tasha degandaga tashlaysizlar, maylimi? Hozir bittadaga tashlaysizlar, bittadaga chap qoladigan traktor gijinglagan toy. 2000 rubl usti. Yechinglagan toy do'stlar 2000 rubl tirishkaligi deyotgan bitta taka tashlaydi yigitlar chap qanotiga. Yechinglagan toy 2000 rubl ustida. Ana chabamiz do'stlar. Piyodalar o'ng qanot, piyodalar 2 qadam ko'p emas, iltimos sizlardan akalar. 2 qadam orqaga. 2 qadam surayga yigitlar, 2 qadam. Qani kelyapti yuqoriga Qizil Tuya 2000 rubl shori mahkam halol shori. Halol. Qani toy tirishga ketayotgan yigitlar 2000 rubl ustida. Shohruh polvon omadlaring bersin, dadalari padari buzrukvori Farhod polvonning ustang nomlari bilan. Otalari padari buzrukvori Farhod polvonning ustang nomlari bilan Shohruh polvon bir Qizil Tuya 2000 rublga onajoning xursand bo'ladi Shohruh, xudo xolasa. Omadini bersin Shohruh polvon otalarining ustang nomlari bilan Qizil Tuya 2000 rublga tashladi do'stlar. Qani ko'tarildi yuqoriga toy. Qani keldi yuqoriga. Hasanboy aka jamsaga uryapti. Yo, men eshitma degan to'y egasi aytyapti-da, to'y egasi qarori. Bo'ldimi? Jamsaga nima qilay? Bu yoqqa polvon. Tanishtiring o'zingizni. Yigitlar 3tadagi tashlanglar yigitlar, 3tadagi uchalasi ham. Birgina 300 ming so'mdan Oyvotadan Amriddin polvon omading bersin. Amriddin polvon ot. Ispanza Azimboyimiz otlari bilan Erkatoy nomlari bilan tashadi. Ispanza Azimboyimizning Erkatoy nomlari bilan 21 mehmon tushadi. 22 mehmon tushadimi? 23 chopiladi. 23 kuni chopiladi xudo xolasa. Azimboyimizni Erkatoy nomlari bilan Amriddin polvon, Oyvotan polvon toy 2000 rublga tegmaydi aka. Ey! Lattovon Sultonov Eldor aka jo'ralaringiz ketyapti ekan, tepaga chiqar ekansiz. Mashina qarab o'tiribdi ekan. Har 3tadagi chopilyapti do'stlar, 3tadagi tashlangmi yigitlar? Bir gilam 300 ming so'mdan ko'rasiz. Bir gilam 300 ming so'mdan. Yermadagi doktorda gashtakchi do'stlardan 200 ming so'm solim keldi do'stlar. 200 ming so'm solim keldi. Farhod polvon Kiyev eshitishga solarkansiz muxlislaringiz so'rayapti. Farhod polvon Kiyev eshitishga solarkansiz muxlislaringiz so'rayapti. Bo'ldi, otinglar yigitlar. Ikkita, qani kelyapti yuqoriga qarab polvon mahkam bo'ling, keldi yuqoriga, kundalik chiqmang. Qani kelyapti yuqoriga, qani keldi yuqoriga Somidi, qani mahkam bo'ling, Bahodir polvon. Odalar Ismoil doktorda tangan motori bilan tashladi. Bahodir polvon, Jag'ilmandi polvon omadini bersin. Odalar Ismoil doktorda tangan motori bilan bir gilam 300 ming so'mga. Omadini bersin, qani ko'tarildi, ikkinchisi ham kelyapti yuqoriga qarab. Trak haydamaytiring birdan aytaysiz. Qani keldi yuqoriga Ozod. Halol Ozod polvon mahkam bo'l. Halol. Bahodir polvon otalar Ismoil doktorning mashhur tanka motori bilan tankasi bilan bir gilam 300 ming so'mga omadini bersin. Ozod polvon, mashhur polvonimiz Ozod polvon bir gilam 300 ming so'm to'lib berasizlar Ozod polvon. Ulash aka videochini mashhur Tayson motori bilan o'sa, O'sdan Ulash aka videochini mashhur Tayson motori bilan Ozod polvon bir gilam 300 ming so'mga tashladi do'stlar. Ana yigitlar 3tadagi tashlaysizlar, bir gaz plita 300 ming so'mdan usti. Haydang aka. 3tadagi gaz plita 300 ming so'mdan usti. Chopamiz do'stlar. Gaz plita 300 dan 3tadagi. Qo'ydi bermayapti. Har uchtadagi uchalasi ham kasblikda 300 ming so'mdan uchalasi ham do'stlar. Bugun to'y, bugun quvonchli kun. Bugun sizni biz barcha polvon otbozlar mana shu joy maydonga yig'ilgan barcha aziz mehmonlar Qurbonovlarni, Fayzulla Hojibovni, Ilhom domlani, Jamshid akamizni quvonchli kunlariga sherik bo'lib turibmiz azizlar. Barcha tashrif buyurgan aziz mehmonlarga, Ko'lgar Nashoddiy jonkuyar muxlislariga to'y sohiblari nomidan, Fayzulla Hojibobom nomidan, Ilhom domla nomidan, Jamshid akamiz nomidan, Xonmirzo akajonimiz nomidan xush kelibsiz mehmonlar deymiz. Har kimni xonadonida mana shunday yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Yaratgan ekan barchani o'z panohida asrab, yurtimiz tinch bo'lib, yurtda, elda ko'pkarlar bardavom bo'lishi Alloh o'zi nasib qilsin. Qora uchtadagi uchalasi ham jo'nayapti do'stlar. Yasbilita 300 ming so'mdan ko'tarildi. Bizdan 300 ming so'm solim kelgan, Sobir aka doktordan bir zarga solim kelgan, Toshpo'lat akamizdan bir zarga solim kelgan, Musulmon akamizdan bir zarga. Ha, keldi yuqoriga. Keldi ikkinchisi ham. Halol. Bitta faqat. Soyg'ozdan Begimqul Hojibobamizni yangi Istanbul mamlakati bilan Soyg'oz. Begimqul Hojibobamizning Abbos tadbirkor. Begimqul Hojibobamizning yangi Istanbul mamlakati bilan Bahrulla polvon omadin bersin. Bir gasbirlikda 300 ming so'mga. Bir gasbirlikda 300 ming so'mga. Halim polvon, ishtorti polvoni, Halim polvon. Bektosh Kamaldodlari bilan tashladi. Halim polvon omadin bersin. Bektosh Kamaldodlari bilan bir gasbirlikda 300 ga. Bektosh Kamaldodlari bilan Halim polvon omadin bersin. Begimqul Hojibobamiz do'stlari bilan, yangi otlari bilan Bahrulla polvon omadini bersin. Ana uchinchisi ham ko'piryapti do'stlar. Shermat akamizdan bir 900 solim kelgan, Nazrulla bobosidan 1 kg 200 ming so'm solim kelgan do'stlar. Boboqul bobosidan 200 ming so'm, Ismatulla akamizdan 100 ming so'm solim kelgan, Nurulla akamizdan 200 ming so'm, Musliddin akamizdan ham 200 ming so'm, Aziz domladan bir elektr pech solim kelgan omadlarini bersin. Ulug'bek akamizdan To'yqishloqdan 200 ming so'm solim kelgan do'stlar. Bobur aka doktordan 200 ming so'm solim kelgan, Qudrat hoji akamizdan 100 ming so'm solim kelgan, Begal akamizdan 200 ming so'm solim kelgan, Rajabboy akamizdan ham 200 ming so'm, Zokir akamizdan 300 ming so'm, Bozorboy akamizdan 200 ming so'm, Ziyodulla akamiz Ro'ziqulovdan ham 100 ming so'm solim kelgan, Zoid akamiz doktordan 200 ming so'm solim kelgan do'stlar. Mana Ikkita ikkitadagi tashlangan chap qanotga o'ngga aralash qolmasin, maylimi? Ikkitadagi ikkalasi ham odil duxotga 200 ming so'mdan usti. Ikkitadagi odil duxotga 200 ming so'mdan usti. Halim polvon Bektosh Kamazdi Mariupol, ha? Mariupol nomlari bilan Halim polvon Bektosh Kamazdi Mariupol nomlari bilan tashlab do'stlar. Qara. Kecha qo'yib bergan To'rko'ldan Asadulla akamizdan 200 ming so'm solim keldi do'stlar. Qani keldi yuqoriga. Keldi yuqoriga. Halol. Ozinglar yigitlar, tez-tez. Yigitlar uchtadagi tashlaysizlar. Birinchi kelgan kir mashina, ikkinchi, uchinchi kelgan Odil duxovga usti 200 ming so'mdan do'stlar. Muhammad Yusuf polvon omadlarini bersin. Muhammad Yusuf polvon bir gasbirlikda 300 ming so'm solim berasizlar. Jizzax Baxmal, Xo'jam Safarov Tumorov. Jizzax Baxmaldan Xo'jam aka Safarovning Tumor nomlari bilan Jizzax Baxmal, Xo'jam aka Safarovning Tumor nomlari bilan Muhammad Yusuf polvon omadini bersin. Muhammad Yusuf polvon bir gasbirlikda 300 ming so'mga tashladi. Uchtadagi ketyapti yigitlar, uchtadagi birinchi kelgan kir mashina, ikkinchi, uchinchi kelganlar Odil duxotga 200 ming so'mdan usti. Chopinglar do'stlar. Chabiylar polvonlar. Jamshid akamizni quvonchi kunlari, Fayzulla hoji bobomizni o'g'illari, Ilhom domlani quvonchi kunlari. Sizu biz barchamiz sherik bo'lib turibmiz hozirda. Chabiylar do'stlar. So'ram. Uydagilar xursand bo'ladi xudo xolasa. Onajonlarimiz, voliday muhtaramalarimiz, singillarimiz, opalarimiz xursand bo'ladi. Chabiylar do'stlar. Birinchi kelgan kir mashina qani kelyapti yuqoriga qarab keldi, yuqoriga birinchi kelgan kir mashina. Alloh polvon mahkam bo'lak. Ana o'tyapti. Kutilmagan polvon, kutilmagan ot. Omadini bersin, sog' bo'lsin. Yosh polvonlar, umidli polvonimiz. Uzun Qishloqdan Doniyor polvon, sen Shohni ukasini, Doniyor polvon, Farhod polvon o'g'li. Tojiqul raisimizni Narziqul raisimiz otlari bilan tashladi kir mashinaga. Doniyor polvon, Farhod polvon o'g'li Narziqul raisimiz otlari bilan kir mashinaga tashladi, omadini bersin. Qani Yormamat polvon mahkam bo'lib kelyapti yuqoriga qarab. Keldi yuqoriga. Halol. Yormamat ketmay turing aka. Yormamat polvon omadini bersin, Yormamat polvon. Bir odil duxotga 200 ming so'm so'm berasizlar. Shodmon hojibomizning Sherxon nomlatori bilan O'stona Shodmon. O'ston Shodmon hoji bobomizning Sherxon nomlatori bilan Yormamat polvon mashhur polvonimiz omadini bersin. O'z Shodmon hoji bobomizning Sherxon nomlatori bilan bir odil duxotga 200 ming so'mga tashladi do'stlar. Yigitlar, akalar, o'ng qanotga ikkitadaga tashlaysizlar, elektr pech 300 mingdan. Qaranglar, bunisi ko'tariladi-ku. Bunisi ko'tarilganiga yana ikkitadaga tashlang. Elektr pech 300 dan to'rttadaga bo'lsin, chopsin polvonlar bir maishat. Chopinglar do'stlar, ana imkoniyat sizlarga. Qani ko'tarildi yuqoriga elektr pech 300. Ko'tarildi musulmon mahkam bu. Kelyapti yuqoriga qarab musulmon polvon etak beshkapa keldi yuqoriga. Reklama qildi, omadini bersin. Surmon polvon. Musulmon polvon etak beshkapani polvoni. Mashhur polvonimiz musulmon polvon. Ana chopilyapti do'stlar. Bir elektr pech 300 ming so'm solib berasizlar. Ismat raisimizni, Azimxon eshonbobimizga qani keldi ikkinchisiga mahkam bo'ling. Halol o'tirayim. Halol. Azimxon eshonbobimizni Mustangmi? Mustang nomlatori bilan tashladi. Azimxon eshonbobimizni Mustang nomlatori bilan. Musulmon polvon omadini bersin. Bir elektr pech 300 ming so'mga Azimxon eshonbobomizni Mustangi bilan omadini bersin. Abdurahim polvon omadini bersin. Abdurahim polvon. Chepdan Sayfulla polvonni super 5 qashqasi bilan tashladi chep. Sayfulla polvonni super 5 qashqa nomlatori bilan Abdurahim polvon omadini bersin. Ha, omadini bersin. Dilshod polvondan 200 ming so'm solim keldi do'stlar. Dilshod polvondan 200 ming so'm solim keldi do'stlar. Qani ko'tarildi yuqoriga qarab. Ko'tarildi yuqoriga piyoda hushyor o'tiring, chap qanot piyoda. Hushyor bo'ling piyoda, qani keldi yuqoriga. Attanga. Yetmay qoldi. Keling qo'lingizni ochib keting polvon. Mayli, hech kim xafa bo'lmasin. Ozinglar do'stlar. Quyiqishlog'a Yusuf polvon omadini bersin. Yusuf akamizni pistolet nomlatori bilan Yusuf polvon omadini bersin. Quyiqishloqni polvoni endi tushirmay endi. Ana chap tomonda chopilyapti Odil duxovga 200 ming so'm, pastda chopilyapti elektr pech 300 ming so'm do'stlar. Ikkitadaga chopilyapti do'stlar. Ana ko'tar endi. Arraga. qoldiradigan vaziyat do'stlar. Qani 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 chopamiz polvonlar. Kimdir? Narziqul Reis zotlari bilan Doniyor polvon tashladi. Kir yuvish mashinasiga Narziqul Reis zotlari bilan Doniyor polvon omonlik bersin. Doniyor polvon kimni otini polvonni yo tagidagi otni reklamasgan bo'lgan bo'lsa bemalol kelavering yigitlar. Qani chopiryapti do'stlar, pastda ko'tarildi, yuqoriga qarab Shohruh mahkam bu. Endi yuqoriga Shohruh polvon halol. Halol. Shohruh polvon omonlik bersin. Dadalarning oti bilan Farhod polvonning ustuvang nomlari bilan birga yigitlar 300 ming so'm solib berasizlar. Shohruh polvon otalari Pazara Uzrikvari Farhod polvonning ustuvang nomlari bilan yigitlar 300 ming so'mga tashlaydi do'stlar. Omonlik bersin. Shohruh polvon dadalarning oti bilan qani pastdagi qolmadi yigitlar. Yo'q, bir chopiraversin, mayli pastga haydang. Pastga haydang yigitlar. 200 ming so'mdan usti, bir sarka 200 ming so'mdan uchtadaka. Chopinglar do'stlar. Odil Duxobga 200 ming so'm. Odil Duxobga chapqanatga 200. Qishgada ketayotgan uchtadaka uchalasi ham bir sarka 200 ming so'mdan polvonlar. Yodlaringdan chiqarmanglar, mazza qilib chopinglar. Yana aylantirish boshlab yubormanglar yigitlar. To'y sohibini gapini eshitdilaring. Ana chopamiz do'stlar, piyodalar, formadagi yigitlar, akalar, chap qanot, qo'llaringiz ko'ksingizda ozroq turingizda iltimos akalar. Ozgina, ozgina. Ilohim to'y qilingizda, to'ylaringizda barchamiz xizmatda bo'laylik. Ilohim orqaroq yigitlar, orqaroq. Yana ozgina yigitlar. O'ng qanot kirmay, o'ng qanot sal-sal orqaga. Sog' bo'lingizlar ilohim. Qurbonov So'rat akamizdan 300 ming so'm solib keldi. Kelinglar, Qurbonov So'rat akamizdan mo'g'ul taraf ekan, ko'pni duosi ko'l bo'ladi. Albatta sizlardan bir duo so'rayapti, bir duo qilaylik. Ilohim So'rat akamizga ham Alloh ishlar rivojini bersin, kasbkorlariga baraka bersin. Xudo xohlasa endigi yil o'sha paytlarga akamizni ham xonadoniga, beshigiga umrini uzoq, rizqini butun qilib, bir soliq o'g'il farzandlar bersin, to'ylar qilsin, to'ylariga borib ishtirok etish barchamizga nasib qilsin. Amin. Allohu akbar. Soxta kiraydiz. Qani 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 qani. Qani qani do'stlar, chap qanotda Odil Duxobga 200 yarmalat mahkam bu. Allah qani mahkam bu. Sayriddin ekanda. Sayriddin polvon. Sayriddin polvon bir Odil Duxobga 200 ming so'm solib berasizlar. Sanchquldan Mamad akamizni yevro nomlari bilan qani keldi. Sanchquldan Mamad akamizni yevro nomlari bilan Sayriddin deysizki. Sayriddin polvon omonat bersin Mamad akamizni yevro nomlari bilan. Yevro nomlari bilan tashadi Mamad akamizni bir Odil Duxobga 200 ming so'm solib berasizlar. Mana qani keldi Otabek polvon ikkinchisiga bir soyga 200 ming so'mdan solib berasizlar. Faqat polvonlar bitta-bitta kelasizlar. To'xta, to'xta. Kim bu? To'ra polvon, ha? To'ra polvon, Samarqand, Seliski. Doniyor akamizni manzar nomlari bilan tashladi. Doniyor boydi. Doniyor boy akamizni manzar nomlari bilan To'ra polvon. Bir sarga 200 ming so'm solib berasizlar. To'ra polvon omonat bersin, To'ra polvon. Otabek polvon uzun qishloqli polvon, Xudo xohlasa yaxshi niyatlar arafasida turgan. Buni ham to'yi bor, elga chempionat to'y qilib berishni niyat qilgan. Otabek polvon. Samarqand, Urgut, Jartepa katta tadbirkor. Bobomurod aka deputatni killer nomlari bilan tashladi. Bobomurod aka deputatni killeri bilan bir sarga 200 ming so'mga tashladi do'stlar. Qani uchinchisi Nuriddin mahkam bor. Traktor to'xtab turing, qani keldi yuqoriga. Nuriddin mahkam bu halol Nuriddin. Tashlab shu yerga. Halol. Sayriddin polvon ayting. Mamad akamiz o'g'li Ahmadboy akamiz do'stlari bilan tashladi. Yevro nomlari bilan omad bersin Nuriddin Polvon. Nuriddin to'xtab tur. Traktor haydamaydi. Nuriddin Polvon omad bersin. Nuriddin Polvon ipaklini polvon mashhur polvonimiz bo'lsarki 200 ming so'mga ot. Sinakdan Xudo rahmatli Ergash bobomizni Ergash domlani yodgor nomlari bilan Sinak. Xudo rahmatli Ergash domlani Ergash bobomizni yodgor nomlari bilan tashadi do'stlar. Yodgor nomlari bilan Nuriddin Polvon. Qizg'anardim seni mendan o'sha kunli, ay-ay-ay, Jiguli, Jiguli. Ikkitadagi tashlaysan yigitlar, solim ko'tarildi yigitlar. Chopinglar mana bittalab tashlamayapti. Sizlarga imkoniyat. Faqat shuncha imkoniyatni suiiste'mol qilmanglar. Iltimos sizlardan. To'ydorni gapi, chortoq komissiyalar, iltimos polvonlar. Qo'li ko'ksida iltimos qilyaptilar. Faqat ot aylantirmanglar, iltimos polvonlar. Qaranglar yigitlar, ikkitadagi tashlaysan, ikkita katta degani. Chap tomonga tilichkadan birinchi yerga tushgandagi avtomobil, tilichkadan birinchi yerga tushgandagi, ikkinchisi o'ng qanotga 1.9lik solim. Jamshid akamizda to'g'ri bilan solim do'stlar. Chopinglar polvonlar. Ana ikkita katta solim sizlarga. Faqat Urgutni qonun qoidasidan chetga chiqmanglar, iltimos sizlardan. Rizomiddin akamizni otalar nomida 200 ming so'm solim keldi. Zohid aka qayerda? Hazar hojibomizdan 200 ming so'm solim keldi do'stlar. Mana ikkitadagi Tilichkadan birinchi yerga tushgandagi avtomobil do'stlar. Avtomobil. Ikkinchisi 1.9lik solim do'stlar. Ikkitadagi tashlaylar polvonlar. Keyingi marrani uchta taka tashlaysizlar. Jamshid O'ralar nomidan 400 ming uchta taka. Tinchgina beramiz. Eshitdingizmi? Qani. Uchta taka Jo'ralar nomidan 400 tashlaysiz. Qani. Chap qanotda chopilyapti avtomobil. Jamshid akamizni tog'asi nomidan. Tog'a 7 ota o'rnini bosuvchi. Qani tog'alarning solimlari do'stlar. O'ng qanotdagi 1.9lik solimlar do'stlar ikkitadagi. Biri avtomobil, biri 9. Chopinglar, chap qanotda avtomobil. To'g'riga chopilayotgandagi 1.9lik solim tog'alarning solimlari. Tog'alarning solimlari do'stlar. Solim ko'tarildi yuqoriga. 9lik solim ko'tarildi yuqoriga do'stlar. Qani. Qani 9lik solim mahkam. Bir 9lik solim Jahon polvon omadini bersin. Jahon polvon Chumchuqlani polvoni Jahon polvon 1.9lik solimga ot. Yalpoqtepa Isomiddin akamizda kaklikcha nomlatlari bilan tashadi. Jahon to'xta. Yalpoqtepa Isomiddin akamizda kaklikcha nomlatlari bilan tashadi. Qara, 9da qara Jahon. Bir televizor, bir utik doska Jahon eshit. Bir televizor, bir utik doska, bir gilam, bir servant, bir gaz plita, bir parko'rpa, bir tifal, bir to'kmachka idishlar to'plami 200 ming so'm. Qog'ozni olasan, chap qanotda juguli bor. Ko'rdingmi ana? O'shani oldidan olasan solimni barini. Yalpoqtepa Isomiddin aka hojini kaklikcha nomlatlari bilan tashadi, omadini bersin. Jahon polvon Chumchuqlani polvoni. Ana chap qanotda chopilyapti do'stlar avtomobil Jiguli. Avtomobil chopilyapti do'stlar chap qanotda. Izzatulloh akamizdan 1 gilam 100 ming so'm solim kelgan, Ro'ziqul akamizdan Mustafa Qulubdan 100 ming so'm solim kelgan, G'iyosiddin aka Umarovdan 200 ming so'm solim kelgan, Isrofil kuyovlardan 300 ming so'm solim kelgan, Mansur aka kuyovidan 100 dollar solim kelgan, Alijon akalardan 50 ming so'm solim kelgan, Hamzayev Isoxon akamiz o'g'illaridan 200 ming so'm solim kelgan, Akbar akamiz Akbar bo'lilar Quyuqishloqdan 200 ming so'm solim kelgan, Abdurazzoq akamizdan 1 gilam 100 ming so'm solim kelgan, Otaniyoz doktordan Quyuqishloq 200 ming so'm, Alisher aka Quyuqishloqdan 200 ming so'm, Hasan aka. Voyenni Quyqushuqdan 200 ming so'm, Samadulla jiyanlaridan ham 200 ming so'm solib kelgan Ilhom domladan. Ilhom domla sinfdoshlaridan 1 million so'm solib kelgan. Ilhom domlamizni sinfdoshlaridan 1 million so'm solib kelgan. Savlat akamizdan 100 ming so'm solib kelgan. Shuhrat pochchalardan 100 ming so'm solib kelgan. Mehroj sport hojibomizdan 200 ming so'm. Yo'lchi bog'ida 100 ming so'm solib keldi. Muhammad Rizomiz akamizdan 200 ming so'm solib kelgan. Toyir aka hojibomizdan 300 ming so'm solib keldi do'stlar. Xudo xohlasa 4 yerga 12 kuni mehmon oladi, 13 yanvar kuni barchani taklif qilyapti. Niyat domladan 200 ming so'm solib keldi. Azam bobomiz Turkiyadan 200 ming so'm. Sadriddin Amerikadan Bahrimdan 100 ming so'm solib keldi. Baxtiyor akamizdan Mo'minobod 200 ming so'm solib keldi do'stlar. Ana avtomobil chopilyapti. Chopamiz do'stlar, avtomobil. Chopamiz do'stlar. Saidmurod aka Rahimovdan 100 ming so'm solib keldi. Sandar aka Xurramdan 300 ming so'm solib keldi do'stlar. Shermat aka doktordan 170 ming so'm, Akmal aka Beriyevdan 100 ming so'm, Dilshod polvondan 200 ming so'm solib keldi. Nazar aka Abdullaqulovdan 200 ming so'm solib keldi. Sog' bo'lsin, solib berganlar niyatlar yesin, barcha solib berganlar to'y yaxshi kunlarda to'y tomoshalarda qayta solayim. Chopinglar do'stlar, ko'tar endi. Avtomobil. Avtomobil do'stlar. Qani chopilyapti do'stlar. Chopilyapti polvonlar. Ko'tarildi yuqoriga qarab, ko'tarildi yuqoriga. Bir elektrib 200 ming so'm, adashmay maradan, adashmay maradan. Qani polvon mahkam bo'ling. Malik polvon, Aligardi polvon, omading bersin. Malik polvon bir elektrib 200 ming so'm solib berasizlar. Malik polvon bir elektrib 200 ming so'mga tashladi do'stlar. Bergancha Akram hojibamiz do'stlari bilan tashladim. Berganchadan Akram hojibamiz do'stlari bilan Aligardi polvon, Malik polvon omading bersin. Malik polvon elektrib 200 ming so'm solib berasizlar. Elektrib 200 ming so'mga Malik polvon, Aligardi polvon, Akram hojibamiz do'stlari bilan. Qani keldi. Mo'minobodni polvoni, Doston polvoni omading bersin. Doston polvon, Mo'minobodni polvoni. Bir elektrib 200 ming so'm solib berasizlar. Jo'rabtepa Erjigit raisimizni Boytumor nomlari bilan, Jo'rabtepa Erjigit raisimizni Boytumor nomlari bilan tashadi. Jo'rabtepa Erjigit rais bobomizning Boytumor nomlari bilan Mo'minobodni polvoni, Doston polvon omadini bersin. Doston polvon traktor haydang Nextadagi 1 gilam 300 ming so'mdan ikkalasi ham. 1 gilam 300 ming so'mdan Nextadagi tashlayvering yigitlar. Qani avtomobil chopilyapti do'stlar. Laptonlik Maqsud aka jo'ralaringiz ketyapti ekan, mashinani oldiga chaqiryapti. Qani. Quyiqishloqdan Javlon akamizdan piyodaga aralama, tashla joyga piyodaga aralama. Qani piyoda hushyor bo'lib turing, piyoda. Piyoda o'ng qanot, piyoda ot kelib qolishi mumkin orqadan, hushyor bo'lib turamiz, o'ng qanot piyodalar. Akalar, ukalar, hushyor bo'lib turinglar, o'ng qanot. Oxiridan aka Quyuqishloqda 200 ming so'm solib keldi do'stlar. Sherzod aka Quyuqishloqdan 200 ming so'm solib keldi. Sog' bo'lsin, solib berganlar niyatlariga yetsin. Barcha solib berganlarni to'y sohiblari ilohim yaxshi kunlarda, to'y tomoshalarda qaytarsin. To'yga tashrif bergan barcha mehmonlarga yana bir bora to'y sohiblari nomidan xush kelibsiz mehmonlar deymiz. Chopilyapti do'stlar, ikkitadagi ikkalasi ham 1 gilam 300. Ikkitadagi ikkalasi ham 1 gilam 300. Qani ko'tar Bahrom polvon, ko'tar endi. Husan aka sizdan 100 ming so'm solib keldi. Husan aka siz avtomashina egasidan. 100 ming so'm solim keldi. Qani, ko'tarildi yuqoriga qarab keldi 1 gilam 300 kelyapti yuqoriga qarab. Kelyapti yuqoriga 1 gilam 300. Mahkam bo'ling polvon, qani keldi, qani, qani, qani. Bo'ldi, teginmanglar. Halol, teginmanglar, somonda turibdi yigitlar, teginmanglar. Bahrom polvon omon bersin, Beshkapani polvon, Bahrom polvon. 1 gilam 300 ming so'm solim berasizlar. Ha, keladi-da. Qani ikkinchisi ham keldi. To'xta, to'xta, to'xta. Yigitlar, ikkinchisiga teginmanglar. Yo'q, to'xtanglar. Nechta uloq keldi? 3 tami? Bitta. Begmurod keldimi, Umid polvon keldi? Sizmi? Ko'rmay qoldik-da lekin biz. Birinchi odam Bahrom polvonni e'lon qilaylik. Bahrom polvon omon bersin, ot. O'slan Davron Qosimboyimiz otlari bilan tashladi. G'o'z Davron Qosimboyimiz otlari bilan Bahrom polvon Merlin nomlari bilan tashladi. 1 gilam 300 ming so'mga. Begmurod polvon omon bersin, Begmurod polvon ot. Tegmanglar yigitlar akaga. Algardan Sulton Hojining ajdari. Algardan Sulton Hojibomizning ajdar nomlari bilan Algar Sulton Hojibomizning ajdar nomlari bilan tashladi do'stlar. Qani, qani mahkammi? Ya bu shu yerdagi aka. Tashla. Ya, qanaqadir aylantirib kelaman. Yo'q, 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 tashlamaydi. Va shardan olyapti, deyman. Shardan olyapti. Yo'q, bo'ldi, tushundim. Hayır, tashla. Sabunday. Ana, keldi avtomobil. Raqab polvon omon bersin. Yigitlar, qoch. Boringlar, bu yerda turmanglar. To'y chiroyli bo'lyapti. Nima qilasan endi bu yerga? Aka, o'ting u yoqqa. Tashlagan polvon kelsin bo'lmasa. Hozir. Furqat polvon omon bersin. Beshkapani polvoni, Furqat polvon omon bersin. Bo'ldi, Umid polvon, yoshingiz katta, ustoz polvon, beramiz hozir bitta savol. To'xtang. Yonboshdan aylanib jo'natib, nimaga turibsizlar? Sizlarga savol. Akalar, iltimos boringizlar, biz donimizda nima bor? Keling Furqat. Furqat polvon omon bersin, mashhur polvonimiz avtomobil solib berasizlar. Ispanza Rabbim bobo, ha? Rabbim bobomizni polkovnik nomlari bilan Ispanzadan Rabbim bobomizning polkovnik nomlari bilan avtomobilga tashladi. Ana oq mashina. Furqat polvon chap qanot o'tirgan. Mashinani o'zi edi. Omon bersin, Rabbim bobomizni polkovnik nomlari bilan Furqat polvon avtomobilga tashladi. Yigitlar. Yigitlar 3 tadaga tashlaydi. Jamshid akamizni sinfdosh do'stlar nomidan har qaysi 400 ming so'mdan. 3 tadaga yerga tushsin yigitlar. Yerga tushsin. Umid domla, Umid polvon aytdim-ku boya, beraman, yoshingiz katta polvon. Nabi, uzr. Nabi polvon omon bersin, o'zini blokma o'ynomlari bilan bir elektropech 200 ming so'm solib beringlar. Nabi polvon o'zini blokma o'ynomlari bilan elektropech 200 ming so'mga. Aytganmanki, har to'y sizga bitta bonus bor polvon. Nabi polvon omon bersin, Nabi polvon har kimga emas bu kishining yoshida otga minib chopish. Omon bersin, chopinglar do'stlar, 3 tadaga. Jamshid akamizni do'stlar nomidan 400 ming so'mdan har qaysi bir 3 tadaga do'stlar. Chopinglar polvonlar. Xolmirzojonning do'stlaridan ham 500 ming so'm to'nim keldi. Xolmirzojonning do'stlaridan 500 ming so'm to'nim keldi. 0,5 million so'm to'nim keldi do'stlar. 3 tadaga uchrasgan 400 ming so'mdan ko'plarimizni navbatdagi marosonlar do'stlar. Ot-otingni tayyorlab tur, yana solim ko'tariladi do'stlar. Ot-otingni tayyorlab tur, solim ko'tariladi yana. Qani kelyapti yuqoriga, birinchisi kelyapti yuqoriga. Keldi yuqoriga 400. Allang Nodir polvon mahkam bo'ling. Nodir polvon 400 ming so'm to'lib berasizlar. Jamshid akamizni do'stlarimiz sonimiga Nodir polvon. Yo, bu yoqqa keling Nodir polvon. Hazır polvon omading bersin, 400 ming so'm solib berasizlar. Beshkapa Jamol aka direktoridan raketa nomzodlari bilan tirishkadan borasiz beradi, hali jo'ralarni solimi. To'g'ri aytadi, aniq qo'l ko'taryapti. Jamol aka direktorda raketa nomzodlari bilan tashadi. Jamol aka direktorda raketa nomzodlari bilan Nodir polvon 400 ming so'mga Jamshid akamizni do'stlarini solimiga ikkita taka choplayapti, ikkalasi ham 400 ming so'mdan chopinglar do'stlar. Do'stlarni solimi, qiyomatni jo'ralarni, sinfdosh do'stlarni solimlari 400 ming so'mdan 100 ming kam yarim million so'mdan solim. Chopinglar do'stlar. Mana ko'tarildi yuqoriga, ko'tarildi birinchi bo'lib mahkam bo'ling kelyapti yuqoriga qarab. Hali olmoq bo'lib mahkam bo'ling. Halol. Olmos polvon o'zini mashhur polvonimiz Olmos polvon otalari O'lmas hojibomizning gepard nomlatori bilan tashadi otalari. O'lmas hojibomizning gepard nomlatori bilan Olmos polvon omadi bersin 400 ming so'mga. Olmos polvon to'g'rida tirishkada pul ko'taryapti sinfdoshlar, o'sha yerdan olasiz. Qarang, pul ko'taryapti. Olmos polvon otalari O'lmas polvonning gepard nomlatori bilan O'lmas hojibomizning gepard nomlatori bilan 400 ming so'mga tashadi do'stlar. Qani uchinchisi ham ko'tarildi yuqoriga qarab, ko'tarildi yuqoriga 400 ming so'm polvon mahkam bo'ling kelyapti yuqoriga. Qani Isoq polvon mahkam bo'ling kelyapti yuqoriga 400. Halollang Isoq polvon mahkam bo'ling. Qani halollang polvon. Halol. Omon bo'lsin. Isoq polvon omadini bersin, Isoq polvon. Hechbanza Ibrohim Qassob bilan Ibrohim Qassob do'stlari bilan Isoq polvon 400 ming so'mga. Isoq polvon to'g'rida tilchikada yigitlar qarang. Qo'ldan ko'tarib oling, yana qo'l ko'taryapti. O'sha yerdan olasiz. 400 ming so'mga Ibrohim Qassob do'stlari bilan Isoq polvon 400 ming so'mga tashladi. Yigitlar, haydamay turing. Ibrohim Qassobning 5 boshqa nomzodlari bilan Isoq polvon. Isoq polvon omadini bersin Ibrohim Qassobni 5 boshqa nomzodlari bilan tashladi do'stlar. 400 ming so'mga. Yigitlar, hali katta solimlar oldinda. Yigitlar, mana hamdomla keldi yonimga, to'xtataman to'yni deyapti, aylantirmanglar yigitlar, to'y tugab ketmasin yigitlar. Iltimos sizlardan. Qani. Hasan polvon nazorat qiling, qarang, aylantirish bo'lmas Hasan polvon. Yuqoriga toy. Qani mahkam bu toy. Omon bo'lsin. Faxrulla polvon. Ana ikkita tashana yigitlar, qizil tuya 2000 rubldan usti. Faxrulla polvon omon bo'lsin do'stlar. Samarqand Urgut katta tadbirkor. Mehroj Sport hojibomizning shukrona nomlari bilan Abbos. Mehroj hoji akamizning shukrona nomlari bilan omadini bersin toyga tashladi. Faxriddin akamizning dadalari Mehroj hoji akamizning, Mehroj Sport hoji akamizning shukrona nomlari bilan omon bo'lsin. Faxrulla polvon toy. Sabriddin jonni shukronasi bilan Faxrulla polvon omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Qara, ikkitadaga tashlanglar yigitlar. To'ydardi, to'yxona oti, hech kim e'tiroz bildirmasin. Qara kelyapti yuqoriga qarab, keldi yuqoriga. Qara, bir qizil tuyaga 2000 rubl solib berasiz. Yigitlar, tashlang o'sha yerga, yana bitta taka. Tashlang o'sha yerga. Qizil tuya 2000 rubl. Digar polvon, yosh polvonlar to'ydorni oti bilan omadim kelsa hech kimdan to'g'ri tushmasin, e'tiroz bo'lmasin yigitlar. Bir Odil Duxobga 200 ming so'm to'lib berasizlar. Odil Duxobga 200 ming so'mga tashladi. Qari ikkitadagi joblayapti ya. Shahboz polvon muxlislari so'rayapti sizda. Shahboz polvon muxlislari so'rayapti, harakatni josimi endi. Bahrullo polvon Samarqand Urgut katta tadbirkor, otboz, Faxriddin akamizni dadalari Mehrashbod hojibamizni shukrona nomlari bilan omon bo'lsin. Toyga tashadi, ko'tarildi yuqoriga. Abdusalom polvon mahkam bo'l endi. Halol. Abdusalom polvon bir qizil tuya 2000 rubl solib berasizlar Abdusalom polvon. Kamongirondi polvoni, mashhur polvonimiz Abdusalom polvon. Otalari Hasan polvonni Lezva nomlari bilan tashadi dadalari. Hasan polvonni Lezva nomlari bilan qizil tuya 2000 rublga. Urgut Kamongiron. Abdusalom polvon omon bo'lsin do'stlar. Otiylar yigitlar. Otiylar polvonlar. Pasırdidagi kelyapti yuqoriga qarab. Traktor haydamay turing. Sal chetga olib turing. Kelyapti yuqoriga. Keldi yuqoriga. Qizil tuya 2000 rubl ikkinchisi. Bo'ldi, shu yerda turib turing. Qani, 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 qani keldi qizil tuya. Halol. Otiylar do'stlar. Bugun ko'zim ko'rinma. Sanchquldan Izzatullo Amerikani o'tlari bilan Qo'yiqishloqdan Muhammad Uzunqishloq Muhammad polvon, Uzunqishloq Muhammad polvon Sanchqul. Izzatullo Amerikani o'tlari bilan Izzatullo Amerikani 880 nomli o'tlari bilan tashadi, omadini bersin. Kiya 880 bilan omadini bersin Uzunqishloq Muhammad polvon omadlarini bersin. Qizil tuya 2000 rublga. Qani yigitlar, to'rttadagi tashlaylar borsini. Qani to'rttadagi to'rtalasi ham elektr pech 200 ming so'mdan usti. Uchta bormi? Qani qolgandagilar? To'rttadagi tashlanglar. To'rttadagi elektr pech 200 ming so'mdan usti do'stlar. Chobiylardan duo so'rayapti, bir duo qilaylik. Ilohi amin. Mashakalarimiz Alloh ishlar rivojini bersin, kasbkorlarga baraka bersin, Xudo rizqini maishat paytlariga, akamizni ham xonadoniga, beshigiga umrini uzoq, rizqini butun qilib bir solih o'g'il farzandlar bersin. To'ylar qilsin, to'ylariga borib barchamiz ishtirok etishni nasib qilsin. Amin. Allohu akbar. Omon bo'lsin Shohimardon polvon. Tegina Hoshim aka Zubnoyning Kobra nomlari bilan, Tegina Hoshim aka Zubnoyning mashhur Kobra nomlari bilan, Hoshim aka Zubnoyning mashhur Kobra nomlari bilan mashhur polvon mashhurot Shohimardon polvon elektrpech 200 ming so'mga tashadi do'stlar. Hoshim aka Zubnoyning Kobra nomlari bilan omon bo'lsin do'stlar. Diyor polvon to'y sohiblari to'g'ri 2 nomlari bilan bir Odil Duxobga 200 ming so'mga. Diyor polvon omadlarini bersin, Diyor polvon. Qani chopamiz do'stlar. Shahriyor jo'ralardan bir sarka solim keldi do'stlar. Bir sarka Shahriyor do'stidan bir sarka solim keldi do'stlar. Qani, qani, qani Muhammad polvon mahkam bo'ling. Muhammad polvon ko'tarildi yuqoriga, keldi yuqoriga elektr pech 200 halol Muhammad polvon. Halol. Muhammad polvon omadlarini bersin. Muhammad polvon bir elektr pech 200 ming so'm so'lim berasizlar. Omon bo'lsin Muhammad polvon. Ot. Bo'ston Ne'mat bobomizni Tarzan nomlari bilan. Ne'mat bobo bozorkomni o'z. Ne'mat bozorkomni Tarzan nomlari bilan tashadi. Muhammad polvon elektr pech 200 ming so'mga. Ne'mat aka bozorkomni Tarzan nomlari bilan Muhammad polvon omadini bersin. Omon bo'lsin. Qani keldi Sardor. Halol Sardor. Sardor polvon omon bo'lsin. Hurram polvon ukalari. Samadulla bobomizni o'g'illari Sardor polvon. Uchinchisiga elektripech. 300 ming so'mga Beshkapani polvoni Sardor polvon. Ivodulla hojibomizning mashhur Burgut nomli bilan, Ivodulla hojibomizning mashhur Burgut nomli bilan Sardor polvon omon bo'lsin. Omon bo'lsin Sardor polvon. Bir elektripech 200 ming so'mga tashladi do'stlar. Ispanza Rabbim hojibomizdan ham 200 ming so'm so'm keldi do'stlar. Polkovnik ot egasi. Ispanza Rabbim hojibomizdan 200 ming so'm so'm keldi. Ana, to'rtalasi ham keldimi? Omadim bo'lsa akalar. Bitta chopilyapti, elektripech 200 yigitlar. 10 qanotga haydaysiz. 3 tadaga gaz biydi 200 ming so'mdan usti. 10 qanotga 3 tadaga tashlanglar do'stlar. Ana to'y sizlarga. Astoydil elga beraman deb niyat qilgan Fayzulla hojibomni farzandlari, nabiralari, siz biz mana shu ajoyib maydonda ajoyib bir to'yni shohidi bo'lib turibsizlar. Bahodir polvon, harakat qiling, muxlislaringiz so'rayapsiz. Bahodir polvon. Bahodir polvon, harakat qiling, muxlislaringiz so'rayapti. Yigitlar, 3 tadaga tashlang yigitlar. Tirishkada yigitlar, 3 tadaga. Qani keldi. Rifat polvon omon bo'lsin, mashhur polvonimiz omon bo'lsin. Rifat polvon omon bo'lsin do'stlar. Bir elektripech 200 ming so'mga tashladi. Sevgi kitobining so'nggi Rifat polvon omon bo'lsin do'stlar, bir elektripech 200 ming so'm to'lim berasizlar mashhur polvonimiz Rifat polvon o'zi kelsin. O'zing kel Rifat. Rifat polvon, mana videoga tushasiz, tasvirga tushasiz. Ana keling. Rifat polvon omon bo'lsin do'stlar. Rifat polvon bir elektripech 200 ming so'mga mashhur polvonimiz Rifat polvon. Urgutdan Zuhriddin boy akamiz do'stlari bilan. Urgut Zuhriddin boy akamiz do'stlari bilan omon bo'lsin Rifat polvon bir elektripech 200 ming so'mga tashladi do'stlar. Zuhriddin boy akamiz do'stlari bilan tashladi. Har uchtadagi uchalasi ham gaz plita 200 ming so'mdan usti. Chopilyapti do'stlar. Yozib ketgan. Keldi gaz plita. Gaz plita 200. Halol. Uzun qushloqdan Xoliddin polvon omon bo'lsin do'stlar. Eshondan Xurshid Qassobni otni nomi. Davlina nomlari bilan Xoliddin polvon ishgan. Xurshid aka Qassobni Davlina nomlari bilan omon bo'lsin. Eshon Xurshid aka Qassobni Davlinasi bilan Xoliddin polvon omon bo'lsin do'stlar. Bir gaz plita 200 ming so'mga tashladi. Omon bo'lsin. Mana chopilyapti do'stlar. Ikkitadagi gaz plita 200 ming so'mdan yana. Maydon markazi bilan to'g'ri aylanaylik. Chopinglar do'stlar. Qozonni Xurshid Qassobni Davlina nomlari bilan tashladi omon bo'lsin. Keldi yuqoriga. Keldi To'ra polvon mahkam bo'lay. To'ra polvon omon bo'lsin do'stlar. To'ra polvon bir gaz plita 200 ming so'm to'lim berasizlar. Samarqand Urgut Og'ochli Abdurahim boy akamiz 308 nomlari bilan. Abdurahmon boyda Abdurahmon boy akamiz 308 nomlari bilan omadin bersin. Samarqand Urgut Og'ochli Abdurahmon boy akamiz 308 nomlari bilan To'ra polvon bir gaz plita 200 ming so'mga tashladi do'stlar. Ana ikkitadaga chopilyapti do'stlar, ikkalasi ham bir gaz plita. Uchtadaga uchalasi ham bir gaz plita 200 ming so'mdan chopilyapti do'stlar. Chopamiz polvonlar. Ana Ana yigit olib bermanglar. Yigit olib bermanglar. Qani keldi Eshonboy mahkam bo'lay. Abrorxon Eshon bobo mashhur polvonimiz omadini bersin. Abrorxon Eshon bobo omadlarini bersin. Bir gaspinida 200 ming so'm solim berasiz. Abrorxon Eshon bobo bir gaspinida 200 ming so'm solim berasiz. Beshkapani polvoni Abrorxon Eshon bobo. Do'stlar, Rahim aka oshpozni qoldirg'och nomlari bilan. O'z Rahim aka oshpozni qoldirg'och nomlari bilan. Abrorxon Eshon bobo omadini bersin. Omon bo'lsin. Bir gaspinida 200 ming so'mga tashadigan ikkita taka jo'playapti. Traktor haydang, takalarni oling. Traktor haydang, takalarni oling. Takalarni oling, traktor haydang. Ana chopilyapti do'stlar, yigitlar. Tirishkina yigitlar. Jamshid akam Ilhom domla bugun astoydil elga beraman deb niyat qilgan yigitlar. Chap tomonga ikkita taka tashlanglar. Ikkalasi ham kirib mashina. Ana to'ychilarga do'stlar. Yakan-yakanda bo'ladigan to'ylar. Chapinglar do'stlar, ikkita taka, ikkalasi ham chap tomonga yigitlar. Ikkita taka, ikkalasi ham chap tomonga tashlanglar, ikkita kirib mashinasi do'stlar, chapinglar polvonlar. O'ng qanotda elektr 200, chap qanotda ikkalasi ham kir yuvish mashinasi. Ilhom domlamizda farzand nabiralarining to'ylari do'stlar. Chapinglar polvonlar. Ko'tarildi. Kelyapti yuqoriga qarash Obroz akamizni boshqa shamollama bilan Furqat polvon halollang. Halollang Furqat polvon, omon bo'lsin. Furqat polvon omon bo'lsin do'stlar. Shamshodboy akamizning shamollama bilan mashhur zamonda Furqat polvon qani kelyapti yuqoriga kir yuvish mashina. Keldi. Furqat polvon omon bo'lsin. Shamshod akam, Shamshod aka qayerdan? Soyg'och, Shamshod akamizni shamol motori bilan to'shadi. Qani qani Dilshod polvon mahkam bo'lay. Qani, beringlar yigitlar. Elektr pech 200 ming so'm Furqat polvonga. Bitta o'zi kelsin iltimos. Boringlar polvonlar. Furqat polvon Soyg'och. Shamshod akamizni shamol motori bilan gaz bileti olasiz bu yoqda. Ayvatov rais o'g'illari Rustam polvon omadini bersin. Rustam polvon ot. Isfanza g'anibomizda yangilik 9 nomlari bilan Isfanza g'anibomizda yangilik 9 nomlari bilan tashadi. Ana uchinchisiga Dilshod polvon omon bo'lsin. Dilshod polvon bir gaz plita 200 ming so'mga Dilshod polvon omon bo'lsin. Samarqand Urgut Vag'ashdi Farhodboy Farruh boylarida Shuhrat Hoji akamizning Maradona nomlari bilan Samarqand Urgut Vag'ashdi Shuhrat Hoji akamizning Maradona nomlari bilan omon bo'lsin. Dilshod polvon odilaydi. Ana navbatdagi bitta kir yuvish mashinasi chopilyapti yana pastda. Ana yigitlar, ana to'xtab turing, qani kelyapti yuqoriga, keldi yuqoriga. Keldi yuqoriga qora marvarid nomlari bilan attanga. Doston polvon Mo'minobod. Soyg'osdan Sherboyda. Alisherboy akamizni qora marvarid nomlari bilan kir yuvish mashinasi 10 metr chamasi yetmay qoldi attang. Qani ko'tarildi yuqoriga Yormamat mahkam bo'l keldi Alyasga. Omon bo'lsin. Yormamat polvon omon bo'lsin. Ortinglar yigitlar. Ortinglar do'stlar. Oyboto Borat hojibomizning Alyasga nomlari bilan omon bo'lsin. Yormamat polvon maydon egalaridan Oyboto Borat hojibomizning Alyasga nomlari bilan omon bo'lsin. Yormamat polvon kir yuvish mashinasi mashhur Alyasga, mashhur polvon. Polvon. Otinglar do'stlar. Otlarim yigitlar. Qani, to'rtta birga 1 200 000 so'mdan ana to'ychilarga yana chopinglar do'stlar. To'rttadagi 1 200 000 so'mdan Barat Hojivomizning Aliyaski nomli bilan Yormamat polvon omon bo'lsin. Qani Mo'minobod dostonki. Soyg'o'z Alisherboy akamizni qora marvar yigit nomlaridan yetmay qo'yadi. Qani Mo'minobod dostonki. Doston bo'lgan omon bo'lsin Mo'minobod Soyg'o'z Alisherboy akamizni qora marvar yigitidan yetmay qoldi. Gaz pulini ham berib yuboring yigitlar. Hech kim xafa bo'lmasin bu yerdan. Aytdimki boya. Xon Mirzojonni do'stlaridan 0,5 million so'm solim keldi do'stlar. Omon bo'lsin. Soyg'o'z Alisher akamizni qora marvar yigit nomlaridan yetmay qoldi marraga. To'rttadagi 1 200 dan to'dalasi ham. Chopinglar do'stlar. Usta G'ofur bobomizdan 200 ming so'm solim keldi do'stlar. Rabbim hoji akamiz Ispanza 200 ming so'm, Aziz aka Somsoshidan 100 ming so'm, Fazliddin akamizdan 200 ming so'm, kuyov jo'ralardan 500 ming so'm solim kelgan. Sog' bo'lsin solim berganlar. Qani ko'tarildi yuqoriga. Keldi yuqoriga halol polvon. Halol. Shohruh polvon omon bo'lsin. O'ramasli polvon Shohruh polvon omon bo'lsin do'stlar. Hayroqli Baxtiyor akamizni Mustayn nomlari bilan. Baxtiyor akamizni Mustayn nomlari bilan qalmaqgan bo'ling. Hayrat polvon shogird omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Baxtiyor akamizni Mustayn nomlari bilan tashadi. Fayzulla hoji bobom omon bo'lsin, 100 yoshga kirganda ham nabira, evara, chevaralarning chempionat to'ylarini qilib bersin Allohim. Sog' bo'ling hoji bobo. Sanjar polvonimizning Qushloqi polvoni Komil raisimizni Merlin nomlari bilan. Merlini bilan 1 200 ming so'mga tashadi do'stlar. 1 200 ming so'mga. Shohruh gilamingni oldingmi sen? Qara, attang-a. Qayta harakat qil ozod. Qara, traktor chetga o'tiring, traktor. Ot kelgan ko'rmay qolamiz, ko'tarildi yuqoriga, chopqin otdan kelyapti yuqoriga, omon bo'lsin, keldi yuqoriga 1 200. Marraga yaqin joyda standart vaziyat choplyapti do'stlar. Dostonki, Ozod. Qani polvon mahkam bu. Doniyor polvon omon bo'lsin, Farhod polvon o'g'li Shohruh polvon ukalari. Doniyor polvon omon bo'lsin, yosh umidli polvonimiz. Uzun qishloqli polvoni Doniyor polvon. To'rt goldan Rozmadagi brigadir Lizo nomlari bilan tashadi omon bo'lsin. Rozmadagi brigadir Lizo nomlari bilan omon bo'lsin. Qoch. Beringlar yigitlar kelamini, yigitlar. Arzumurod polvon omon bo'lsin. Arzumurod polvon 1 200. Eslamza Rabbim hojibomizning kapitan nomlari bilan Arzumurod polvon omon bo'lsin. Eslamza Rabbim hoji akamizning kapitan nomlari bilan tashadi 1 200 ming so'mga. Ey yigitlar, diyorni gilamni beringlar. Ha, bo'ldi. Keyin to'xtab turdi. Qolmadimi? To'rtta keyin keldimi? Ortlaringiz hammasini. Hozir to'xtab turinglar. Qani, navbatdagi marra solimlar do'stlar. Navbatdagi marra solimlar to'rttadagi. To'rttasi Odil Duxobga 200 ming so'mdan usti. Alam faqat polvonlar. Aylantirmanglar, shukr qilaylik. Kimdi? Ozod polvon, ke Ozod, tushib qoldik ke. To'y egalari hech kimdi mana shu maydonda hech kim norizo bo'lib ketishni xohlagan yo'q. Ke qo'lidan kelgan sonimni beryapti. Ozod polvon ketdi. Arzumurod polvon. Biz bilan Ispanza Rabbim Hoji akamizning kapitan mamlakati bilan Orzumurod polvon omon bo'lsin. Ispanza Rabbim Hoji akamizning kapitan mamlakati bilan birgina 200 ming so'mga tashladi do'stlar. Ana chabiryapti polvonlar. Chabamiz do'stlar. Ayvatadan diyor polvonning oldingi maralarimizda ot. Fayzulla Hojibamiz do'stlar bilan tashladi omon bo'lsin Fayzulla Hojibam. 100 yoshga kirganda ham el deb xalq yig'ib chempionat to'ylar qilib bersin ilohim. Traktor haydang bu yoqqa. Qani qani kelyapti yuqoriga keldi yuqoriga Abdulg'ofga 200. Amriddin polvon omon bo'lsin. Amriddin polvon omon bo'lsin. Qani ko'tarildi To'ra polvon mahkam bo'ling keldi yuqoriga To'ra polvon halollang. Halollang To'ra polvon. Amriddin polvon. G'oybotadan Doniyor Mollabonimizda Ronaldo nomlari bilan omon bo'lsin. G'oybota. Doniyor Mollabonimizda Ronaldo nomlari bilan Amriddin polvon bir duxovga 200 ming so'mga, ikkinchisiga To'ra polvon omon bo'lsin. To'ra polvon. Sanchqur. Abduhamid doktorni baron nomlari bilan tashladi Sanchqur. Abduhamid doktorni baron nomlari bilan To'ra polvon omon bo'lsin. Ana mahkam. Duxovga nem beringlar. Haqnazar polvon omon bo'lsin. Haqnazar polvon. Haqnazar polvon bir duxovga 200 ming so'm to'lib berasan. Ispanza Safar Hoji akamizni Samuray 007 nomlari bilan Haqnazar polvon Ispanza Safar Hoji akamizning Samuray 007 nomlari bilan bir odil duxovga 200 ming so'mga tashladi. Odil duxovga 200 ming so'mga Haqnazar polvon omon bo'lsinlar. Ana, piyodalar orqaga qo'ydik, piyodalar akalar iltimos, jon akalar. To'y chiroyli bo'lyapti. Ilohim to'y qilinglar. Sal orqaga. Xonadonimiz do'stlar bilan bundan oldingi maralarimizda pol qaysi polvon ayting. Rustam polvonmi? Rustam polvon xonadonimizda Karrol nomlari 59 bilan uzr. Xonadonimizda 59 nomlari bilan tashladi omon bo'lsin traktor. O'ng qanotga haydang bittadagi avtomobil. O'ng qanotga haydang bittadagi. Qara. Jamila do'stlar. To'ra polvon omon bo'lsin. Sanchquldan Abduhamid doktorni Samuray 007 nomlari bilan Abduhamid doktorni Samuray 007 nomlari bilan To'ra polvon omon bo'lsin. Ravshan polvon. Harakatni josang endi. Ana. Amriddin polvon G'oyibota Doniyor Mollabonimizning Ronaldo nomlari bilan tashladi omon bo'lsin. Inom polvon bundan oldingi maralarimizda yuqoriga. Keldi yuqoriga Sherzod halollar. Keldi yuqoriga halollar Sherzod polvon. Halol. Sherzod polvon omon bo'lsin. Mashhur polvonimiz Sherzod polvon omon bo'lsin. Samarqand Urgut va Abdurahimboy akamizni 808 nomlari bilan Abdurahimboy akamizni 808 nomlari bilan Sherzod polvon bir duxob Abdurahimboy akamizni mashhur 808 nomlari bilan Sherzod polvon bir duxobga 200 ming so'mga tashladi omon bo'lsin. Qara avtomobil chopilyapti. Chap qanotga haydang traktor. Haydang chap qanotga. Haydang chap qanotga ikkitadagi birga demak 200 ming so'm tashlaysiz chap qanotga. Qani ko'tarildi yuqoriga avtomobil. Qani keldi boyga bilan. Olmos polvon omon bo'lsin. Yigitlar 3 tadaga tashlanglar, 3 tadaga. Birgina 200 ming so'mdan o'chirasiz ham. Olmos polvon omon bo'lsin. Mashhur polvonimiz omon bo'lsin, Olmos polvon. Avtomobilga Olmos polvon. Sayg'ozdan rahmatli Zokirboy akamizni boyka nomlari bilan Sayg'oz. Rahmatli Zokirboy akamizni boykasi bilan avtomobil. Olmos polvon omon bo'lsin. Ana otalari O'lmas hojibamizni opori bilan omon bo'lsin. Ana mashinani qayerdan olasiz bular? G'ayrat akadan olar ekansizlar. Qani deysizlar, o'sha kishidan olar ekansiz avtomobilni qarang. Chopirayotganda 3 ta aka tashlaydi, 3 ta aka. Tashlaydi 3 ta aka. 1 gram 200 ming so'mdan. Qara Sarvar polvon harakatining muxlislari so'rayapsizlar, ko'tarildi yuqoriga 1 gram 200. Ko'tarildi yuqoriga. Qara kelyapti, qara 1 gram 200. Qara. To'y sohiblari jamshid bekor qilyapti. Chilvir bilan kelgani uchun polvonni. Qara. To'xtab turing, aka bir minut, iltimos. Odila yigitlar. Gap yo'q. Qani kelyapti yuqoriga, qani qochinglar, yigitlar, qochinglar, endi somonni. Keldi yuqoriga. Qani adashmang, marradan adashmang. To'y sohib hisoblamayapti aka. Qani o'tib, bitta o'tib uchun. Qani, unaqa qilmangda aka, ip ishlatmangda, endi birovni to'yi xafa bo'ladi to'ydorlar akajon. Takalarni ataylab yengil qilgan aka. Qani. Qani. Chabiryapti do'stlar aka, qo'ying. Qani, qo'yinglar aka, iltimos jon aka. E'lon ham qildirmayapti, deyapti-ku. Qani, mendan nima ketdi? E'lon qilish hech nima emas akajon. Qani chabiryapti do'stlar. Traktor, o'sha yerda turing. 4 goldan qani mahkam bo'ling, uzib tashlanglar yigitlar, lekin boshini ochib tashlanglar yigitlar. Uzoq aylantirib boshini ochib tashlanglar do'stlar. Qani chopiryapti do'stlar. Chopiryapti polvonlar, boshini ochib yakka qilib tashlanglar do'stlar. Pastda bormi yigitlar? Pastda yo'qmi boshqa? Qani chopiryapti yigitlar. Yigitlar, pastga ketang. Ikkitada kelishing. Ikkalasi ham kir yuvish mashinasi. Ana solimchilar, ikkitadagi haydang pastga. Haydang beriga. Yakka qilib tashlanglar yigitlar, yakka qilib. Yakka qilib tashlanglar yigitlar. Yigitlar, akajon, jon aka. Ana ikkitadagi ikkalasi ham kir yuvish mashinasi. To'rtko'ldan Ro'zmurod polvon ayting debsiz. To'rtko'ldan Ro'zmurod akamizni Lezva nomlari bilan tashladi. Bundan oldingi marhamatimiz omon bo'lsin. Doniyor polvon omon bo'lsin. Ana Jami masjidi, G'oyibota jami masjidining xodimlari kelasizlar akalarimiz. Solim ajratilgan to'yxonadan solim topib ketasiz. Tez yordam xodimlari ham solim topib ketasiz. Qani kelyapti yuqoriga kir yuvish mashinasi. Keldi yuqoriga Hoji Akbar mahkam bo'l. Halol. Hoji Akbar polvon omon bo'lsin do'stlar. Hoji Akbar polvon omon bo'lsin. Hoji Akbar polvon. Bir kir yuvish mashinasi solim berasizlar. Ismat aka raisimizni to'fon nomlari bilan omon bo'lsin. Ismat rais bobomizning to'fon nomlari bilan Hoji Akbar polvon omon bo'lsin. Bir kir yuvish mashinasi solim berasizlar. Kir yuvish mashinasi. Hoji Akbar polvon omon bo'lsin. Ismat rais bobomizning to'fon nomlari bilan. Ana oylar yigitlar. Kir yuvish mashinasi, Hoji Akbar. Kir yuvish mashinasini olasan shu yoqdan. Ana. Ustoga qurbonimizdan ham 200 ming so'm solim keldi. Ustoga qurbonimizdan 200 ming so'm solim keldi, ko'tarildi yuqoriga. Ko'tarildi yuqoriga, Sanjar polvon mahkam keldi yuqoriga qarab. Qani mahkam bo'lang. Sanjar polvon omon bo'lsin. Sanjar polvon. G'oyibota Jumanazar raisimizni yangi osmon nomlatori bilan, G'oyibota Jumanazar raisimizni yangi osmon nomlatori bilan tashadomon bo'lsin. Mana traktordagi yigitlar. Mana yigitlar. Yigitlar. Trishida yigitlar. O'ng qanotga, burchakka bitta taka tashlaysizlar. Qani bu ham ko'tarildi, to'xtab turing, to'xtab turing. Qani ko'tarildi yuqoriga. Qani tushirib olaylik shuni ham. Ko'tarildi yuqoriga 1 kilo 200 ming so'm chap qanotda. 1 kilo 200 ming so'm polvon mahkam bo'lang. Qani, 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 qani kelyapti yuqoriga qarab mahkam bo'ling, Inom polvon mahkam. Halollang Inom polvon. Inom polvon omon bo'lsin. Inom polvon 1 kilo 200 ming so'm solib berasizlar. 1 kilo 200 ming so'm. To'rtko'ldan asakamiz otlari bilan tasha, To'rtko'l asakamiz otlari bilan 1 kilo 200 ming so'mga. Inom polvon omon bo'lsin, berib olinglar yigitlar. Qani yigitlar. O'ng qanotga yigitlar, taka tashlayotgan. O'ng qanotga bitta taka tashlaysizlar. O'ng qanotga bitta taka yerga tushsin yigitlar. To'y sohiblari Tavra ot nomidan surpriz solam. Chap qanotga 3 ta taka. O'jarasi ham gaz plita 200 ming so'mdan 4 ta taka tashlaydi yigitlar. Nabi polvon o'zini Bulatboy nomlari bilan bundan oldingi maralarimizda tashad omon bo'lsin. Tashlang yigit akam, shu yerga tashlang. Tashlang shu yerga. Ana o'ng qanotda chopilyapti do'stlar. Surpriz solim. Ko'tarildi yuqoriga qarab. Surpriz solim ko'tarildi, Bahrulla polvon mahkam bo'lang. Kelyapti yuqoriga Tavrani surpriz solimi. Omon bo'lsin. Bahrulla polvon Beshkapani polvoni. Qirg'izistondan kelgan polvonlar, mehmonlar chatayoniga so'rayapsizlar. Bahrulla polvon omon bo'lsin. Qani ikkita takami, ikkalasi ham gaz plita 200 ming so'mdan chopilyapti do'stlar. Bahrulla polvon omon bo'lsin. Beshkapani polvoni, mashhur polvonimiz Bahrulla polvon. Soyg'o'z Begimqul hojibomizning yangi Istanbul nomlari bilan musulmon polvon halol. Soyg'o'z Begimqul hojibomizning yangi Istanbul nomlari bilan omon bo'lsin Bahrulla polvon surpriz solimga. Surpriz solimga shod omon bo'lsin. Soyg'o'z Begimqul hojibobomizning yangi Istanbul nomlari bilan Temurni sherigi bilan omon bo'lsin Bahrulla polvon. Musulmon polvon omon bo'lsin. Bir gaz plita 200 ming so'm solim berasizlar. Musulmon polvon gaz plita 200 ming so'mga. Ismat raisbomizning Shamol nomlari bilan, Ismat raisbomizda Shamol nomlari bilan musulmon polvon omon bo'lsin. Gaz plita 200 ming so'mga Ismat raisbomizning Shamol nomlari bilan tashadi do'stlar. Qani Yigitda boshqa taka yo'q, besa chopiryaptimi? Bitta taka chopiryapti, gaz frida 200 ming so'm. Gaz frida 200 ming so'm. Yana ikkinchisiga aytaman. Birinchi ikki yochinchisiga aytaman. Qani qani ko'tarildi yuqoriga qarab. Ko'tarildi yuqoriga, kelyapti yuqoriga qarab. Qani birga frida 200 ming so'm do'stlar keldi Ozod. Halol Ozod polvon mahkam bor. Halol, ortinglar do'stlar. Traktor haydaysiz, 3 ta degan tashlaysiz yigitlar. 3 ta degan. Oxiridan oldingi marra solimlari 3 ta degan qizil tuya 200 ming so'mdan oshirasi ham. Ha, 2000 rubl, qizil tuya 2000 rubldan usti 3 ta degan. Oxiridan oldingi marra solimlari. Ozod polvon omon bo'lsin, Svanza. Himmat Hojibomiz do'stlari bilan tashlab omon bo'lsin, Svanza. Himmat Hojibomiz do'stlari bilan Ozod polvon omon bo'lsin. Esvanza Himmat Hojibomiz do'stlari bilan Ozod polvon omon bo'lsin do'stlar. Qani, harakat qilinglar polvonlar. Harakat qilinglar do'stlar. Harakat qilinglar polvonlar. 3tadagi qizil tuya 2000 rubldan usti oxiridan oldingi marra solinadi. Akalar, jon akalar, chap qanot. Marram bo'shidek, iltimos akalar, sog' bo'linglar lozim. Akalar, borgan sari kirib boryapmiz, iltimos sizlardan akalar. Ana 3tadagi oxiridan oldingi marra solinlari. Qani oxiriga chopamiz do'stlar, ot-otlaringizni tayyorlab turinglar. Qanday o'zi? Arg'oni shohroh polvon mahkam bo'ling, keldi yuqoriga. Qizil tuya 2000 rubl usti. Shahboz polvon omon bo'lsin. Mashhur polvonimiz Shahboz polvon omon bo'lsin. Qani kelyapti yuqoriga. Keldi yuqoriga. Ana chopmanglar, teginmanglar yigitlar, teginmanglar, teginmanglar akaga. Shahboz polvon omon bo'lsin do'stlar, Ashraf aka. Ashraf Amerikaning Jentra motori bilan. Ashraf Amerika, teginmanglar yigitlar, teginmanglar akaga. Ashraf Amerikaning Jentra motori bilan Shahboz polvon omon bo'lsin. Qizil tuya 2000 rublga do'sha, takani o'ynang yigitlar. Napoleon motori bilan Ispanza Himmat Hojibomizning yangi Napoleon motori bilan Ozod polvon omon bo'lsin. Qani, ortinglar do'stlar. Hasan tog'a, traktor haydamay turing. Hasan tog'a chaqiryapman sizga. Keyingi degani yo'qlar. Bekmurod polvon omon bo'lsin. Oylar keyingi degan Bekmurod polvon bir qizil tuya 2000 rublga. Qizil ketmaydi hozir. Qizil tuya 2000 rublga tashadi, omon bo'lsin Bekmurod polvon. Qizil tuya 2000 rublga tashadi, omon bo'lsin. 2000 rublga tashadi Ajdar motori bilan. Sulton akamizni Ajdar motori bilan omon bo'lsin. Bekmurod polvon omon bo'lsin do'stlar. Ana ortinglar yigitlar, oxir darajadagilar ortinglar. Darajadagilar ortinglar. Ana. Nima qilyapsizlar hozir? Mana to'y egasi. Mana so'rimlari. O'ng qanotga bitta taka 0 tuya, chap qanotga yana bitta taka 9lik solim, yigitlar. Bunisi ko'tarilganiga tashlab, birdan tez-tez tashlanglar. Tushundilaringmi? O'ng qanotga birinchi tushgan taka 0 tuya va kirgan tuya. Chap qanotga tushgan 9lik solimlar, do'stlar, bugungi to'yimizda oxiri. Samarqand Urgut G'oyibota Qurbonovlarning to'ylarining oxirgi marra solimlari, do'stlar. Omon bo'lsin, ot. G'oyibota O'tkirxon Eshonbomizni Burnosh nomlatori bilan omon bo'lsin. O'tkirxon Eshonbomizni Burnosh nomlatori bilan tashladi. Qani, o'ng qanotga tushadi. Oltinga chap qanotga tushadi bir 9lik solim. Chopinglar, do'stlar. Qani, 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 aylantirmanglar, do'stlar. Tashlanglar o'sha yerga tezlashtirib. 0 tuya ko'tarildi yuqoriga, 0 tuya. Ko'kirgan tuya, ikki o'rkashi tuya, G'oyibotani tuyasi. Qani, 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 keldi 0 tuya. Bekzod polvon omon bo'lsin. Samarqand Urgut Vag'ashda Farruhboy, Farhodboy dedalari. Shuhrat Hoji akamizning 309 nomlari bilan 0 tuyaga tashladi. Omon bo'lsin Bekzod polvon. Samarqand Urgut Vag'ashda Farruhboy, Farhodboy akamiz dedalari Shuhrat Hoji akamizning mashhur 309 nomlari bilan 0 tuyaga Bekzod polvon omon bo'lsin. Qani, 9lik solimlarim chopilyapti, yigitlar. 9lik solimlari Bekzod. Hayda, Bekzod, hayda, hayda. Bo'ldi. Bekzod, hayda. Qani, qani, qani. Traktor chetga olib turing, traktor. Traktor chetga olib turing. Qani, mashinada ekan, chap qanotda. Shunday boringlar, beradi. Bekzod, o'zing bor. Beradi chap qanotda. Qani. Omon bo'lsin, 0 tuyaga Bekzod polvon Samarqand. Urgut Vag'ashli Farruhboy. Farhodboy akamizda dala Shuhrat Hoji akamizda 309 nomlari bilan 0 tuyaga qani ko'tarildi yuqoriga 9lik solim. Ko'tarildi yuqoriga. Qani, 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 Muhammad Rizomiz akamizning bo'ri nomlari bilan keldi. Amriddin polvon omon bo'lsin. Muhammad Rizomiz akamizning bo'ri nomlari bilan Amriddin polvon omon bo'lsin. Bir 9lik solimga bugungi to'yimizda oxiriga omon bo'lsin. Muhammad Rizomiz akamizning bo'ri nomlari bilan tashadi. Qani, to'yimiz oxirida bir duo qilaylik, kelinglar, amin. To'y qilganlar murod maqsadlariga yetsin. To'yga tashrif buyurgan barcha aziz mehmonlarga xush kelibsiz, mehmonlar deymiz. To'y bo'la Islomjon er yigit, sher yigit bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Xush keldik.